haqiqatda quloq kim siz quloqsiz manga tosh otilayotgan tarafni har doim ro'yxatini bilaman kim ular payg'ambar alayhissalotu vassalomni ham quloq deyishgan sizni quloq deyishyapti payg'ambarga otilgan toshning bittasi bizga kelib tegdi sizga o'xshab turlanolmaymanki man a parazit emasmanki xotinni kiyimini kiyib olib to'yda xotincha ashula aytadigan odam emas man erkakman nimaga aynan abror muxtar ali sizni savollaringizdan man psixologik bir narsani chiqaramanda siz xohlagan narsani bersam manga ishlaysiz o jurnalistlar yaxshiroq kitob o'qinglar sizlarni sotib olishimiz mumkin o'zinglar bilmay qolasiz davrdosh abror muxtor ali va unga o'xshaganlar uddala olishmagan deb ayblashga haqdor bo'ladimi ular biz bilmaymizki salla choponni kiyib olib g'irt munofiq munofiqlik qilib yurgan odam bo'lishi mumkin o'ziga kerak bo'lmagan narsaga fanat qiladi ikkita futbol komandaga fanat bo'lib oladi unda foydasi yo'q dunyosiga ham foydasi yo'q oxiratiga ham foydasi yo'q ikkita do'st bir biri bilan shuni orqasidan urushadi futbolga yoki bo'lmasam biror narsaga billyardgachi billyardga fanatizm bo'lib qolishi mana shuni radikalizm deydi siz kimsizki yo erkak bo'l yo chekkaroqda tur kechirasiz uni laqabi o'zi siyg'oq siy'oq kechqurun siyib ekan o'zi aytgan shunaqa o'zi biladi uni uni kesmassiza qo'yarsiza qo'rqmaysizmi so'yib ketishidan pichoq qilib ketishidan otib ketishidan man namoz o'qiyotganim ozgina soqolimni borligi yoki sallani kiyib olsam an to'nni uzun qilib olsam qo'limga katta kitob ko'tarib olsam allohga yaqin bo'lib qolmayman ko'p xotinlilikka ruxsat bor shariat nuqtai nazaridan aytyapman ikkinchi xotini yo'q odam yo'qmikan o'zbekistonda bor indashmayaptiyu borku rasmiy odamlarni ham ikkinchi xotini borlari bor oldin o'nta o'n beshta yuztagacha xotini bo'lganlar bo'lgan muqannani bilamiz yuzta xotini bo'lgan mana qo'l qo'yaman agar xo'jani qamalishligida yarim chiziq meni arizam boshqa narsam bo'lsa qo'limni isbotlaydida kesadi roziman bundan keyin abror muxtor ali emas cho'loq abror bo'lib yashashga roziman kesadi inson qilgan ishiga javob berishi kerak u qamalib sizga aytay ollohni rahmati bo'ldi u qutilib qoldi u bizda kinolarda varirlatib sigaret tutatib yotibdi ularda anaqa qo'yadi bijir bijir qo'yadi bizda soqolga bijir bijir qo'yyapti obro'sini tushirish ma'nosidama zotan obro'sini tushira olmaymiz chotki tv hozir cчoтki tv asoslab bering qo'rqmasangiz qo'rqmasligingizni man xohlamasam ham sizga aytay hozir man kelyapman atrofimda to'rtta beshta işte, mashina men bilan birga yuradi o'sha nima deydi abror muxtar ali shayx muhammad sodiq muhammad yusufni qotili deyapti man o'ldirgan emishman hazratni o'sha basketbol zalda o'sha kun men ham bo'lgan emishman Dekuart, mohir ustalar tanlovi shiori bilan tanilgan Dekuart kompaniyasi zamonaviy dekorativ qoplamalar original ranglardagi lak bo'yoq materiallari eshik romlar işlerde, bulgen, alo, sfetlip, Evropa, gen, va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi dekord kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab berib uni to'g'ri qo'llash borasida ham qimmatli tavsiyalarni ayamaydi ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling dekor mohir ustalar tanlovi assalomu alaykum cho'tki tv kanali doimiy kuzatuvchilari barchanglar bilan yana mana shu kanal orqali ko'rishib turganimizdan xursandmiz kanalimiz nomi cho'tki tv loyihamiz yakkama yakka ismim abduosid suratga olayotgan manzilimiz bashkent restoran suhbatdoshimiz xalqimiz orasida qolaversa ijtimoiy tarmoq juda faol bo'lgan va albatta nafi tegsa tegkan zarar tegmagan hozirgikunga qadar har xil nomlar bilan nomlashyapti lekin bugun man shunday oddiy nom bilan aytaman abror muxtar <laughs> ali assalomu alaykum sizni ko'rganimizdan xursandmiz sizni taklif qilganimizdan xursandmiz mani qiziqtirgan savollar muxlislarni qiziqtirgan savollar <laughs> va ruschasiga aytanda спорный savollar borligi uchun suhbat qilishni xohladik shunday ekan agar imkoniyat bo'lsa mana shu suhbatdan oldin sizni va bizni ko'rish bilan mumkin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh navbatdagi e, suhbatimiz mana choки tv uchinchi e, suhbat ekan menimcha uchinchi suhbat avvalgi ikkita suhbatda ham chiroyli e, qancha soat qancha daqiqa suhbatlashganimizni bilmay qoldik Ya, erkin suhbat man o'zi senzurani yoqtirmayman ochiq bo'lsa har qanday narsa maydonda tursa shaffof bo'lsa o'shandoq e, bo'lishini xohlayman e, ya'ni ko'ringaningday bo'l yoki bo'lganingday ko'rin degan deganidek xursandman suhbatimizni alloh taolo foydali qilsin hammamizga foydali qilsin xato nuqson kamchiliklardan o'zi asrasin birovga zulm qilib qo'yishdan birovdan zulm ko'rib qolishdan alloh taoloni o'zini panohiga oshamiz man beradigan savollar u darajada qiziq bo'lmasligi mumkin tomoshabin uchun yoki siz uchun lekin sizni javoblaringiz muhim va qiziq shunday ekan man beradigan savollar va sizdan chiqadigan javoblarni hech bir joyi kesib tashlanmaydi deyiladi va shunday bo'ladi agar shu ma'qul bo'lsa ma'qul deb tasdiflab berasiz ma'qul albatta boshlasak bo'ladi bismillah bunga o'rganib qoldik ho'p abrol aka bugungi kunda ijtimoiy tarmoqda odamlar orasida bir gap bor bu bor gap buni o'zingiz ham eshitgansiz siz quloqsiz sizni quloq deb atashadi va bu shundaymi va nimaga shunaqa atashadi sababi nima deb o'ylaysiz ho'p buni bunga o'xshagan gaplar inson agar shunaqangi holatda bo'lsa uni tashvishga solish kerak ya'ni bir musulmon o'laroq bir vijdonli inson o'laroq undan tashqari bir erkak sifatini ko'tarib yurgan erkak o'laroq inson boshqalarni Ee, o, ya'ni ishini quloqlik qilishligi ki joiz emas yarashmaydigan ish musulmonchilikka yarashmaydi ya'ni bizni o'zbek tilimizda ishlatiladigan quloq so'zidan kelib chiqib aytyapman quloq degani josus degani kimnidir nimasinidir Kim olib borib sotadi kimnidir evaziga yashaydi kimnidir ishini e, kuzatib yuradi quloq o'sha ma'noda bu yarashgan ish emas musulmonga iymon ma'nosida yarashmaydi insonga vijdoniy ma'noda noloyiq ish erkak kishini sifati emas endi bu gap agar e'tiborli odamlar tomonidan hujjat bilan dalil bilan aytilsa unda e'tiborga olish kerak bo'ladi haqiqatda quloq kim haqiqatda man kimnidir sotdimmi yoki kimnidir sotishga ehtiyojim bormi bu ikkinchi masalani ikkinchi tarafi uchinchi tarafi bor bu gapni tarqatayotganlarning to'qson to'qqiz o'nda to'qqiz foizi kimligi noma'lum odamlar meni ehtimolim bilan ular o'zi quloq chunki joslik e, kitoblari bor masalan har bir davlatni xavfsizlik tashkilotlari bor o'sha tashkilotlarni ikkinchi uchinchi kursida o'tiladigan fan bor siz bir jamoada o'tirar ekansiz o'zingizni quloq ekaningizni sezdirmaslik uchun albatta kimnidir quloq deyishingiz kerak birinchi bo'lib siz aytishingiz kerak siz falonchi quloq deb odamlarga gapni tarqatib qo'ysangiz butun jamoaning fikri unga qaraladi siz omonda qolasiz demak bu quloq deb gap tarqatayotganlarni o'zidan e, qulog'ini izlash kerak bu o'g'ri psixologiyasi bu shu e, bolada bozorda voydot meni pulimni o'g'irlab ketishdi deb baqiradiyu o'g'ri o'zi edi u shu gapni kim ko'p gapirayotgan bo'lsa ro'yxatga olib qo'ying quloq u o'sha quloq shu masalani ko'p tarqatayotgani uchun lekin ba'zi o'rinlarda man o'zim ba'zi odamlarning xoin ekanligini aytyapman man yani yuqorida ikkinchi etapda gapirdim va uning xoin ekanligini dalil bilan isbotlab beryapman isboti bor xoyinligiga masalan bizni o'zbekistonda e, milliy tushuncha e, bor diniy qadriyat bor qadimdan kelayotgan insoniy axloq bor bizda ikkita erkakni o'zaro bir biri bilan e, yashashligi ko'tarib bo'lmaydigan ahamiyatga tegadigan narsa bizni millat buni gapirmaydi ham hattoki o'ta jirkanch ish deydi lekin ba'zi odamlar kirib bizni o'zbekistonga shu masalani e, omma sifatida ko'tardi mitinglar ish tashabbusi bilan chiqdi va buni qo'llab quvvatlashdi vebister universitetida agneshka degan ayol dars berdi shu mavzuda aytyaptiki o'zbeklarni hammasi qadimda bachchavoz bo'lgan deyapti zahiriddin muhammad bobur голубой bo'lgan deyapti uni asarlarida shu ma'lum deyapti xuddi shu gapni o eltuzni anaqalari e, bor boshqaruvchilari navoiyga taqagan edi navoiyni ba'zi asarlarini e, kecha kel nima kecha kecha kelgumduou kelmadi deganda shu bachavozlikka aytgan deb talqin qilganlar bor buni yevropa qilyapti bu talqinni va sizlarni tarixinglar bachavozlikdan iborat demoqchi bo'ldi shularni silsilasini fosh qilib berdim man qo'limdan kelganicha agnishkani o'zbekistonga ki kirishligida taqiq qo'yilgan taqiq oqibatida agnishka e, siyosiy shantaj ko'targan bu shantajni oqlab ichkarida zafar solijonov degan ba'zi bolalar maqola yozgan so'z erkinligi biz e, vijdon erkinligi hurriyat jurnalistika deb uni olib kirishgan olib kirgandan keyin bu ishlar bo'lgan bu bularni sistemasida miraziz bozorov miting uyushtirmoqchi bo'lgan va miraziz bozorovni sudida man shaxsan qatnashdim o'zim man arizachiman unga qarshi uni o'zbekiston qonunlari bo'yicha jazolanishligini ta'minlash uchun qo'limdan kelgan ishni qildim alhamdulillah yutib chiqdik sudda uch yillik ozodlikni e, cheklash bilan jazolandi og'irroq e, jazo berishni xohlaymanda lekin qonundan chiqib ketolmaymizda bu o'sha агнешkani haydattiryubordik mana buni millat nomidan gapiray xalq man man emas bizni millat uni qabul qilgan qilganiyo' haydabbordi keyingi akkreditatsiyasini berilmadi chiqib ketdi bular alamzada biz haqimizda gap tarqatayotganlarni birortasi bunaqa silsilaviy dalil bilan hujjat keltira olmaydi kim bizni quloq deyayotgan bo'lsa qulhatu burhanakum inkuntum sodiqin qur'oni karim payg'ambar alayhissalotu vassalomga ge, o'rgatadi payg'ambar alayhissalotu vassalom bizga buni ta'lim beradilar ayting ey muhammad alayhissalom agar rostgo'y bo'lsanglar hujjatinglarni keltiringlar endi yana bitta qiziq jumla bor payg'ambar alayhissalotu vassalomni ham quloq deyishgan innahu udun deyishgan qur'onda oyat bor payg'ambar quloq deyishgan endi arab tilidagi quloqni ma'nosi boshqacharoq u nima degani desa eshitganini gapiradigan odam degani payg'ambar alayhissalom manga vahiy kelyapti deb gapirganlarda shuni masxara qilish uchun bu quloq deyishgan o'sha ma'noda ya'ni ism ma'nosida bizni ham haqli bo'lmasakda quloq deyayotgan odamlarga aytamizki alhamdulillah robbil alamin payg'ambarni qilingan haqorat bizga ham bo'ldi demak bundan biz xursandmiz biz payg'ambar alayhissalotu vassalomga maqomimiz yetmasada payg'ambarga otilgan toshning bittasi bizga kelib tegdi demak to'g'ri tomondamiz imom shofiy aytadilar san san e, dushmanni kimligini bilmoqchi bo'lsang o'q ok, qaysi tomonga ketayotganiga qara agar nishon tomonda bo'lsang dushmanning o'qining nishoni tomonda bo'lsang to'g'ri yo'ldasan deganlar alhamdulillah biz dushmanning e, nishonini tomondamiz do'stlarimiz ko'p man do'stlarimni sonini sanog'ini bilmayman hozir qayoqqa e, borsak bozorga tushamizmi ko'chada yuramizmi e, ko'p do'stimiz dushman ham bor lekin dushmanlarimiz haliginga o'xshagan odamlar qo'shtinnoq ichidagi odamchalar tushunarli do'stimizni soni ko'p dedingiz bittada ikkita savol beraman dushmanlaringizni sonini bilasizmi yo'qmi bitta savol ikkinchi savol nimaga aynan abror muxtor ali boshqa domlalar ham te bor tashviqot qilayotgan targ'ibot qilayotganda bugun siz trenddaligigiz uchunmikan ya'ni ko'p muhokamadaligigiz uchunmikin yo kuchliligigiz uchunmikin sizni quloq deyishyapti boshqa odamlarni emas misol uchun qaysi ma'noda bu to'g'ri ma'noda tushuning haqiqatdan ham bugun ijtimoiy işte, tarmoqlarda e, muhokamalar mavzularni haligi e, bo'lar bo'lmas fisq fasodlarga to'g'ri yo'nalish berish bo'yicha e, faolsiz buni tan olamiz nima deb o'ylaysiz aynan nimaga sizni yana boshqa imomlar ham bor chiqishyapti domlalar ham ilmlilar ham bor lekin aynan sizni ko'proq ta'kidlashadi shunday deb mana shu ta'kidlanishni sabablarini hozir aytib o'tdingiz nega aynan sizni avtomobil xarid qilmoqchimisiz ammo yetarli mablag'ingiz yo'qmi aynan sizlar uchun aziya avtokredit kompaniyasi 12 ta viloyat uchun avtokredit xizmatlarini taklif qiladi 24 soat ichida boshlang'ich 25% to'lov asosida xohlasangiz avtosalondan xohlasangiz bozordan o'zingizga yoqqan avtomobilga ega bo'lishingiz mumkin kompaniyaning hozirgi kunda 9 ta filiali va albatta sergelida bosh ofisi bor hoziroq ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling aziya avto kredit minimal imkoniyatdan maksimal natija aynan meni degan gapga biroz qo'shilmayman bor hamma domlaga har bitta o'sha şey, faol bo'lgan domlaga muxoliflar bor saroy mullasi sar deb quloq deb emas quloq deyishyapti quloq deb uni ham quloq deydi hammasini aytishadi u quloq deyish masalasi yana beshinchi masalasini aytmabman ba'zilar ba'zi odamlar bor e'tibordan qopib ketgan odamlar bor yoshligida shunaqa psixologiya bilan katta bo'lgan maktabda o'qigan sinfdoshlarni ichida hech kim uni bir tiyinga olmaydi keyin maktabni bitirgan kursdoshlari deng yoki mahalladoshlari hech kim uni bir tiyinga olmaydi e'tibordan qolib ketgan ana shu e'tibordan qolib ketishlikni bu e, haligi xorlik psixologiyasi deydi o'zini xor hisoblaydi bir odam unga e'tibor bersa yuzi kuladi shunaqa odamlar ham tarqatyapti ular quloq bo'lmoqchi o'zi o'shanga o'zi tasavvur qilgan narsani bizda ko'radi sizga bir qiziq gapni aytib berayin man xalqaro e, islom akademiyasida dars beryapman darsda harbiylar e, prokuratura xodimlari ichki ishlardan bor xavfsizlikdan bor sud tizimidan bor imomlar bor man islom teologiyasidan dars beryapman islom nima tinchlik dini bag'ri keng din islom birovga e'tiqodni majburlab singdirmaydi islom olam shumul din islom bu taraqqiyot ilm dini deb dars beryapman buni har bittasini o'zini e, boblariga bo'lib dars beryapman shunda darsimda harbiylardan uch kishimi to'rt kishi orqamdan o'tdi man har doim jonli efir qo'yib qo'yaman orqamdan o'tib ketyaptida videoga tushyapti endi boshlandiku o'sha bizni quloq deyotgan asli o'zi quloqlar nima deyapti ana abror muxtor aliyni xavfsizlikka ishlashligi davlat xavfsizlik xizmatiga ishlashligi videoga tushib qoldi videoga tushib qoldi ana isbot bo'ldi deyapti endi qarang man o'zi jurnalistikani bitirganman jurnalistikani yo'nalishlari e, bor yaqinda qirg'izistonda taxminan o'sha şey ikki yil uch yil bo'lib bo'lmadi qirg'izistonda bir e, soris tashkilotini jurnalistika kurslari ochildi o'sha joyda odamlarni o'qitishdi işte. o'sha kurslarning programmasini man o'qib chiqdim o'rganib ko'rdim u yerda nima deb o'rgatilgan yolg'on informatsiyani tarqataverishlikda intizom kerak muntazamlik kerak to'xtama deyapti yolg'on gapiraver deyapti rost aralashtirib gapiraver qo'shib gapiraver deyapti nimaga de. to'xtasang bo'lmaydi yolg'on isbot bo'lsachi esdan chiqar javob berma yangisini to'qi o'rgatiladi bu o'sha gapni tarqatayotganlardan bittasi shu gapni tarqatyapti endi mantiqan man unga logika savolini beraman siz faraz qiling man bir tashkilotni o'zim o'qityapman va ularga qanaqa qilib ishlayman man qanaqa qilib ishlayman ular meni shogirdim o'zi mandan bo'lsa mandan bilim olayotgan bo'lsa man ularga nimani ishlayman ular mandan kelib so'rayapti nima xizmat deyapti misol uchun man aytyapmanki shariat bo'yicha musulmonlar bilan bo'lgan muomalada biz islomni e, to'g'ri ma'noda talqin qilishimiz kerak islom terror dini emas islom deganda fobiya bo'lmaslik kerak islom bizni millatni oyoqqa ko'targan din agar bu islomga qarshi yuradigan bo'lsak qo'limizdagi iqtidordan foydalanib islomni noto'g'ri talqin qiladigan bo'lsak zarar bilan chiqamiz tariximizda ko'rdik buni <coughs> biz ularga dars berar berarekanmanda ularga ishlar ekanman endi unga e'tibor bermagan odam uning jurnalistikasidan nimani oladi ha ana videoda ko'rib qoldikku harbiy rasm uh, suratni ha, ha demak ishlar ekan mana shunaqangi mantiqlar tagini surishtirsangiz mantiqsiz mantiq bular shamol bo'lsa uchib ketadigan ig'vol ekanda ya'ni o'sha qirg'izistonda şey, berilgan darsni ham yaxshi olmagan bular agar manga manda man imkoniyatim sharoitim borligida biz o'zimizni e, politologlarimiz bor siyosiy e, vaziyatni tahlil qiladigan odamlarimiz biz bitta sirni ochay sizga jurnalistlarni sotib olishlik uchun pul tikamiz masalan man sizni kelib manga ishlang deb pul bersam ishlamaysiz manga lekin sizni e, yo'nalishingiz e, sizni tarmoqlaringiz sizni savollaringizdan man psixologik bir narsani chiqaramanda siz xohlagan narsani bersam manga ishlaysiz manga o'sha meni tuhmat qilayotgan odamlarni taklif qilishdi işte, sotib işte. ol deyishdi man sotib olganim yo'q nimaga yaramaydi ikkichi jurnalistlar bittasi bobomurod abdulla ikkichi ya'ni yolg'onni ham eplolmayapti ishontirolmaydi hmm, ular ular tikkan pulni ular tikkan pulni oqlamaydi germaniyada yuribdi qayerdan kvartira to'layapti qayerdan oylik yeyapti nima qilyapti o'tirib olib shu o'zbekistonda gey targ'iboti o cho'qqiga chiqdi xabaringlar bor amir temurda ha amir temurda miting qilamiz xasta imomda miting qilamiz bobomurod abdulla jim bo'lib oldi vaholanki to'xtamasdan video chiqarib turuvdi to'xtamasdan videolarni to'xtamasdan chiqarib turuvdi mavzusi imomlar edi allachi imomlar hali shukrullo domlani hali isohjon domlani hali meni hali rustam domlani gapirib videoni to'xtamay chiqarib turuvdi birdan gey masalasi ko'tarilsa jim bo'lib qoldi mantiqan savol germaniyada turib o'zbekistondagi ge, gey harakatlariga ge qarshi bitta maqola yozsinchi yozsin o'sha kuni germaniyadan tepaladi buni biladi demak kimga ki ishlayapti ular o'sha ishlayotgani aniq man aytamanki ularga bir tiyin pul to'lamayman manga taklif qilishganda man pul to'lamayman bularga dedim pul to'layman psixologlarni ishlataman psixologlar uni manga ishlatib beradi hmm. bu shunaqa sistema hozir u xohlagan narsani savolini beradi uni xohlagan paytda chegaradan chiqarib <laughs> <laughs> yuborishi <Ya, en> de... <laughs> mumkin taqiqlash mumkin boshqarish mumkin xullas katta sirni ochib yubordim sizga lekin men manda sir yo'q man bu narsani aytish bilan birga shaffof bo'lishni xohlayapman u jurnalistlar yaxshiroq kitob o'qinglar sizlar sotib olishimiz mumkin o'zinglar bilmay qolasizlar tushunarli ho'p mana mana shunaqa taqiqlar yoki bo'lmasam mana shunaqa ortiqcha ig'vollar quloq deyishlar yoki bo'lmasam yana otiladigan toshlar bor bo'lgan sizga nisbatan bugun siz bilan suhbat bo'lgani uchun sizga nisbatan qaratamiz e'tibor manga bitta savol qiziqtiryaptida o'tgan safar bermagan ekanman bu savolni ham yana bir marta aytaman balki mani savolim oddiy tuyular tomoshabin uchun siz uchundir lekin javobingiz qiziq abror muxtarali hozir aytishingiz mumkin kitobdan o'qiganman kitobdan deb turib lekin aslida hayotdagi yana abror <laughs> muxtorali bo'lib qaddini tik tutib har qanaqa zarbadan chiqib faoliyatni davom ettirishlik uchun motivatsiyani nimadan olasiz ho'p ota onam tirik alhamdulillah ularni duosi bor undan tashqari o'sha o'qigan o'rgangan <laughs> narsalarimizni imkon qadar shaxsiy <laughs> manfaatga ishlatmaslikka harakat qilaman shaxsiy manfaatga sababi shaxsiy manfaatga ishlatsangiz bir joydan muammo chiqadi chunki din shaxsiy manfaatga ishlatiladigan narsa emas zararimizga bo'lsa ham dinni targ'ibotini qilish kerak ustozlarimizni ta'limoti bor va undan tashqari yaxshi insonlarni qo'llab quvvatlovi bor eng katta motivatsiyalardan bittasi ham shu manga qarshi tosh otayotganlarni hali siz mandan dushmaniniz qancha bilasizmi dedingiz manga tosh otilayotgan tarafni har doim ro'yxatini bilaman kim ular bir og'iz savol bersa savolni orqasidan sezaman qaysi tashkilotdan qanday savol berayotganligini masalan siyosiy ya'ni muvaffaqiyatga erisha olmagan muxolifat bor siyosiy muxolifatni tarafdoriman saviyalik siyosiy muxolifat bo'lishi kerak jamiyatda tanqidchi bo'lishi kerak tanqidchi bo'lsa tanqid qilinayotgan taraf o'zini o'nglaydi lekin muvaffaqiyatga erishaolmagan muxolifatchining qo'lidan faqat haqorat chiqadi yoki shantaj montaj chiqadi u madaniy tarzda diplomatik ma'noda bir stolda o'tirib gaplasha olmaydi gaplasha olmaydi gapingizga javob bera olmaydi ham sizni javoblaringiz ularni jazavaga soladi asosiy dushmanlarning bir guruhi shular shular ikkinchisi radikal qarashdagi odamlar radikal qarashdagi odamlarning diniy mansubligi muhim emas atist ham bo'lishi mumkinu u ham radikal o'zini fikrini majburan singdirmoqchi bo'lgan ateistlar bo'lishi mumkin yoki o'zini fikrini majburan singdirmoqchi bo'lgan e, islom nomidan harakat qilayotgan havorij radikal jamoa bo'lishi mumkin bu jamoa shunaqa tabiatga egaki uni aytganini qilishingiz kerak agar aytganini qilmasangiz siz kofirsiz o'zidan boshqa musulmon yer yuzida yo'q ular uchun o'zini jamoati bor ha ha shu jamoatidan boshqalar unga ergashsagina musulmon ergashmasa kofir to'rtinchisi e, siyosiy islomiy jamoalar ya'ni islomdan siyosiy maqsadda foydalanmoqchi bo'lgan jamoalar bittasi misol hizbit tahrir hizbit tahrir o'zini e, siyosiy qarashlarini islom nomi bilan e, amalga oshirmoqchi bo'ldi qancha yoshlarimizni qurbon qilishdi qancha oilalar parokanda bo'lib ketdi taqdirlar qorong'u e, tupikga kirib qoldi o'shalarni diniy ma'noda ishlatayotgan manbalari islom e, asosiga to'g'ri kelmasligini aytganim uchun manga dushman e lekin men ularga dushman emasman man mə? teologiya haqida gapiryapman qur'oni karimda hadis sharifda salaf ummatning fahmida sizlar aytayotgan masala to'g'ri bo'lsa isbotlanglar ergashaman deyapman ergashaman deyapman ommaning ichida tushunarli shu o'rinda bitta narsa kelyapti sizga nisbatan tosh otganlar ivo qilganlar mabodo haqiqiy dinimizni haqiqiy haqiqatini asosini bugun ertaga suhbatingizdan keyin ko'rib qolsa sizga kelib birodarlik qo'lini cho'zsa qabul qila olasizmi kechira olasizmi rahmat boshqa dunyoda bo'lsa ham boshqa boshqa davlatda uzr boshqa davlatda bo'lsa ham bu siz aytayotgan masala bo'yicha taxminan besh yoki olti marta ommaviy e'lon qildim mandan uzr so'rashlik masalasi ko'payib ketgan har kuni kamida beshta bo'lmasa elliktaga yaqin yuztaga yaqin uzr maktublari keladi manga biz bilmabmiz montajni eshitgan ekanmiz bilmabmiz noto'g'ri tushungan ekanmiz degan gaplar shuning uchun man ommani ichida beshga yaqin suhbatimni ichida aytdim aytdimki siz bilan mening o'rtamdagi masala shaxsiy emas men tanimaysizki oldi berdi qilmagansiz man ham sizni tanimayman oldi berdi qilmaganmiz hayotimizda ko'rishamizmi yo'qmi bilmaymiz shuning uchun montajni ko'rib yolg'on gapni ko'rib o'shanaqangi hasadgo'yni gapiga aldanib manga nisbatan tuhmat haqorat g'iybat qilib qo'ygan bo'lsangiz va voqea hodisani to'g'ri tushunib afsus qilib nadomat qilib mandan uzr so'rash qalbingizdan o'tgan bo'lsa kechirdim hammani kechirdim aytdim kechirdim va kechirganman manga kelib o'tirmang deyapman oxirgi suhbat manga e, bir bola biz jonli efirda o'tiribmiz zoomda bir odam bilan gaplashyapmiz şey telegramda jonli ketyapti guruhda youtubed ketyapti telegramdan savol bo'lib qoldi bir odam uzr man suhbat qilib turibman uzr bir odam sizdan uzr so'rashi kerak ekan antennasida anaqasi sharji e, bitib qolibdi telefonida suhbat to'xtatdim u aytyaptiki man deyapti idlibdan chiqdim deyapti suriyadan yig'layapti meni hayotimni deyapti kirgan joyga tiqib tashlashdi deyapti o'sha abdulloh zafar deganini ushlagan joyda boshini olaman deyapti sizni gapingiz yuzda yuz to'g'ri deyapti o'sha yerda hammani yig'latyapti aytyaptiki man deyapti qiyomat kuni siz ro'baro kelsam bizga beradigan narsam yo'q deyapti sizga bir narsa <coughs> berolmayman man deyapti hozir kechirmasangiz meni boshqa hech narsam yo'q -e man tushunib yetdim idilib suriya hammasi o'yin deyapti man buni yana qaytadan aytishga ehtiyojim yo'q siz hammasini aytib bo'ldingizku deyapti kechiring iltimos deyapti o'sha joyda ham aytdimki o birodar san tushkunlikka tushmang alloh taolo to'qson to'qqizta odamni o'ldirgan yuzincha odamni ham o'ldirgan odamni samimiy tavbasida qabul qilgan man kimman man ham ollohdan istig'for kechirim avf tilagan bandaman meni ham oqibatim nima bo'lishini bilmayman tushkunlikka tushmang o'sha avvalgi gap kim xatosini tushungan bo'lsa o'rtamizdagi masala shaxsiy emas kechirdim ollohdan kechirim umid qilaroq manga kelib aytish ham shart emas manga yozish ham shart emas samimiy tavba qilsa to'g'ri yo'lga o'tsa bo'ldi lekin o'sha joyda aytdim man montajdan davom etayotgan montaj bilan tuhmat qilayotgan dalilsiz hujjatsiz quloq undoq bundoq deyayotganlar bilan hisob hali yopilgani yo'q dunyoda ko'rissam hisobini so'rab olaman oxiratda alloh subhanava taolodan umidim bor alloh taolo ularni menga ro'baro qiladi dunyoda kelib hujjatini berolmayaptimi oxiratda qanaqa qilib beradi tushunarli hozir bergan savolimga biroz qara qarshiroq bo'lishi mumkin hmm. keyingi savolim abror akani o'zini ham hozir mundoq ko'rib turgan odamlar abror nima o'zing san farishtamisan degan fikr ham o'tadi kommentariy yozishi mumkin sizni ham qiyomatda javob beradigan narsalaringiz o'zingiz bilganingiz bormi hozir man bilmayman deyshingiz mumkin bilmaymiz qaysi anaqa lekin siz ham xavf degan mana shu narsa uchun man ham qanaqa haq to'layman deydigan narsalaringiz bormi o'zim haqimda ko'pincha baho berish o'zim haqimda gapirish masalasi har doim manga noqulaylik tug'diradi har bir insonga noqulaylik tug'diradi chunki maqtanadigan ishim yo'q palon ishni qildim qiyomatda shu bilan qutulaman degan gap yo'q qiyomatni bilmaymiz xavf xavf bor alloh taolo qur'oni karimda vala tuzakku degan o'zinglarni oqlamanglar degan degan kim taqvodor kim ollohdan qo'rqadi olloh biladi shuning uchun kiyimiga qarab soqoliga qarab shimiga qarab baho berib bo'lmaydi bilmaymizki biz ko'chada e, nazarimiz ilmagan odam ollohni do'stidir biz bilmaymizki salla choponni kiyib olib g'irt munofiqlik qilib yurgan odam bo'lishi mumkin uni bilmaymiz u ma'noda man e, salafni fahmini eslayman e, e, ya'ni o'shandan qo'rqaman hadrati umar ikkinchi xalifa payg'ambar alayhissalom umar jannatda deganlar umar aytganlarki qiyomat kunida yaxshilik yomonlarim yaxshiliklarimu yomonliklarim yeyishib ketsayu hech kim eslamaydigan odamga aylansam deganlar shu qutqarish hazrati abu bakr aytganlar bir oyog'im jannatda ikkinchisi tashqarida tursa ham xotirjam bo'lmayman deganlar hazrati usmon aytganlar man hech joydan qo'rqmayman hamma joyda hisob kitob bo'lganda atrofimda odam bo'ladi qabrdagi hisob kitobdan qo'rqaman hech kim bo'lmaydi deganlar ular qo'rqyapti ular a biz kimmiz endi buni nimaga manga noqulaylik tug'diradi man shu narsamdan qo'rqaman deyish qanaqadir riyo odamlarga ko'rsatishga o'xshagan narsa bo'lib qolishi mumkin birinchi ikkinchisi o'shandan ehtiyot bo'ladiyu hozir tinglovchi ehtiyot bo'lish uchun salaf kifoya bizemas ehtiyot bo'lish uchun sahobalarni o'rgansin ularki shunaqa degan biz kimmiz o'shaning uchun o'zi maydonda turgan odamni kamchiligi kamchiligi ko'proq ko'rinadi chunki sahnada turasiz u kamchilik e, yopiladigan narsa emas kamchiligimizni tan olamiz lekin bizni ishimiz ko'proq bahs bo'lganligi uchun o'sha haligi yuqorida sanab kelayotganlarimni hammasi bilan e, o'rtada ular hujum qilganda man mudofaa sifatida chiqqanman hujum qilmaganman hech qachon birinchi boshlamaganman demoqchiman hech qachon birinchi boshlamaganmiz chunki bizni birinchi ishimiz nima bo'lgan islom ta'limotini o'rganib tafsirni hadisni fiqhni islomiy boshlang'ich ta'limotlarni xalqqa o'rgatish bilan mashg'ul bo'lganmiz hozir ham shu bilan mashg'ulmiz kelinglar shuni qilaylik deyapmiz deganmiz lekin buni chekkaga surib qolib bizga san quloqsan san siyosatda odamisan davlat odamisan e, palonchini qamatding pistonchini bundaq qilding degan tuhmatlar undan tashqari jihod farzi ayin bo'ldi ey yigitlar kelinglar suriyada jihod qilamiz deb yoshlarni hayotini qurbon qilayotganlar vey hizbit tahrir eng yaxshi xalifani o'rnatishimiz kerak deb minglab musulmonlarni yigirma yillab hayotini barbod qilgan odamlarni gapiga chiqib aytyapmiz u so, xalqni aldamanglar yoshlarni boshini aylantirmanglar qilayotgan ishinglar xato mana bu ishni qilish kerak deyapmiz mana shu o'rtadagi orasida ulardan montaj bizdan isbot paydo bo'lyapti montajga ishonganlar ishonib yuribdi uzr so'raganlar haligi aytganimizdek sonsiz sanoqsiz kuniga xohlasangiz ko'rsataman o'nlab yigirmalab xatlar bor uzr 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 man bilmabman Ce javob berishga imkoniyatim ham yo'q o'shanga ommadan e'lon qilyapman birodarlar iltimos yozmanglar bo'ldi uzr samimiy bo'lsa mandan emas allohga tavba qilinglar bo'ldi men bilan o'rtamizda hech gap yo'q tavba qilganman desangiz qiyomatda so'ramayman sizdan deb aytishga shunga majbur bo'lyapman tushunarli shu o'rinda bitta savol hozir boya yuqorida javoblaringizdan kelib çıkıp... chiqib dunyo tanigan odamlarda ham unaqa e'tibor va yozuvlar bo'ladi o'zimizni o'zbekistonda ham faoliyat yuritdi ommadan chiqib gapirayotgan odamlar orasida e, shunaqa savollar tug'iladi misol uchun biznesmenlardan murod bilding haqida so'rashganda ham bu savol berilgan yoki boshqa biznesmenlarda yani. ham sizga ham shu savol bermoqchiman abror muxtalaliy nimadan yashaydi va qancha pul topadi u ho'p tirikchiligi nimada deyapman internetda o'tirib yoki mana shu yerga borib haligi ma'ruza qilganingizdanmi yo nimadan o'zi oila ro'zg'or degan narsa bor mayli xohlasangiz qanchaligini aytmang lekin nimadan yashaysiz o'zi aslida man o'zi tijoratchiman tadbirkorman endi tadbirkorlik masalasida biroz maqtansam bo'laveradi to'g'rimi chunki o' bu o'zimnikiyu boshqa odamlarga motivatsiya bo'lsin uchun o'zbekistonda birinchi bo'lib biznesini franshiza sotgan abror muxtor aliy bo'ladi o'zini <laughs> biznesini franshiza qilib sotgan <laughs> man buni ko'p gapirganman yonimda bir bola yurardi man o'rikzorda qur'on yodlab yurgan paytlarim u bola kelib yig'lagan manga uyimizni sotib qo'ydik ota onam o'rtasida ajrashib ketyapti onam ba'zi masalalarda otamga undoq qilib qo'ydi otam borib onamni tishlarini sindirib tashladi deb kelib yig'layapti manga men onamni ham tashlab ketdim deb man aytdimki de. unga yo'q aqling joyidami seni otang bilan onang o'rtasida bo'lgan har qanday ishga seni aloqang yo'q sen onangni tashlab ketishga haqqing yo'q bor onangni himoya qil uni o'ldirib qo'ymasin dadang ma qo'lingga deb yetmish besh ming dollar qo'liga pul berganman u paytda ancha bo'ldi unga o'n yildan oshigqroq payt o'n yil atrofi sakkiz to'qqiz yil deng yetmish besh ming dollar qo'liga pul beryapman buni deyapman falon falon biznesligi tik krasnoyarskidan e, yog'och olib kelgan e, boshqa narsa qilgan keyin meni oldimga keldi bir kun bir joyda bir menyu ko'rdim dedi menyu kfsni menyusi o'rganib kelishgan topishgan shuni sotib olaylik dedi o'sha meni pulimga qancha desam o'ttiz ming dollar dedi faraz qiling sizga mana shu menyuni olib kelyapti bir kishi o'ttiz ming dollar ber deyapti bu o'ttiz ming dollar o'sha paytda taxminan bir ikkita toshkentdan kvartira beradi tikasizmi menyuga sizga menyuni beradi bo'ldi uyog'i bilan ishi şey yo'q man bolaga qarayapmanki bo'ldi ol deyapman shu menyu bizga beradimi ha beradi bo'ldi ol deyapman olyapmiz keyin oybek e, senterdan bir joydan arendaga joy topdim deyapti yuring borib joy o'zim gaplashyapman oyiga uch ming dollardan arenda to'laymiz joyga va yangi brend ochyapmiz brendimiz o'n besh kun deganda olti yuz ming yetti yuz ming savdo qilib turib o'n oltinchi kuni besh million savdo qilyapmiz o'n yettinchi kuni o'n million yigirmanchi kuni yigirma million savdo qilyapmiz butun toshkent bo'yicha u trend bo'lyapti birinchi kefsi bo'lyapti endi har kuni klient kelyapti bizga menyu <laughs> meniki meni nom meniki men qo'yganman fransuz tilidan olib qo'yganman les iles men qo'yganman nomni o'zi asli lezel qovurilgan qanotchalar degani nomiga ham e'tiroz bildirishgan ba'zilar tefsi qilaylik toshkent frain chickin qilaylik deyishgan yo'q biz ko'chirmachi emasmiz o'zimizni brend bo'lsin deganman lezel deb qo'ydik narxini so'rayapsiz narxini aytay sizga bir yuz sakson ming dollar ko'tarib keldi bittasi ellik foizini sotinglar menga dedi o'sha paytda yo'q dedik to'rt yuz sakson ming dollar ko'tarib keldi bittasi shuni hammasini bizga sotinglar dedi bo'ldi sotamiz dedik sotganimizdan keyin haligi meni qo'limda yurgan ota onasini o'rtasida onasini tashlab ketgan uyidan mahrum bo'lgan taksiga pul topolmay ko'zidan yosh oqizib yurgan bola manga qarab aka okay, endi qiyomatda gaplashamiz deyapti tirik hozir shu bola pulni ko'ryapti pulni ko'ryapti meni meni menyuyim meni brendim man man endi u paytda toshkent islom institutida o'qiyman dindor formatdagi odamman u paytlarda bilasiz prezident o'zi aytdi nima dedi talbani qamagan dedimi o'shunaqa payt manga ko'zimga qarab aytyapti aka qiyomatda olasiz endi deyati to'rt yuz sakson ming kutyapti to'rt yuz sakson mingdan beryapti meni haqqim qolib ketyapti bir yuz yigirma ming dollar lezelni brendi meniki qolgan uch yuz oltmish mingni bo'lishishimiz kerak uch yuz oltmish ming bo'lyaptida xullas uyerda shunaqa o'yin qilyapti xullas manga ehtiyoji yo'q endi u bolani endi bo'ldi uni puli bor endi bo'ldi uni uyi bor ota onasi normalni ya'ni <laughs> bo'ldi uni hayolida buni nima uchun aytyapman uyog'ini hali hisob kitobi bor inshaalloh uni gaplashadigan kunimiz borda pulni qayerdan topasiz deganingizni aytyapman to'rt yuz sakson ming dollarga franshiza sotganmiz hozir <laughs> nagli uxlatib ketishgansiz bugun hmm. nimada yashayapsiz uh, deyapman o'sha biznesni qilgan odam o'sha biznesda usiz ham biznes qila olagan keyin boshqa bizneslarim ham bor meni bir qancha uh, bahriddin chustiyni yaxshi bilasiz bahriddin chustiyni uh, yonida bahriddin chustiy bo'lishligi uchun undan bir suhbat qilganingizda so'raysiz abror akani sizni bahriddin chustiy bo'lishingizda qancha hissasi bor edingiz besh foiz desa ham xursandman ben. menimcha bir o'ttiz qirq foiz hissam bor demak konvert bor sizga hozirgi kunda ham bizneslarim bor hozir bitta restoran ochyapmiz ikki oy o'tib o'tmasdan ochiladi menimcha toshkentda xudo xohlasa birinchi o'ringa qo'ymoqchimiz demak ya'ni tadbirkorlikdan tadbirkorligim bor ba'zi odamlar nima sotasiz sat, deganda de, qiziq qilib aytardim nima halol bo'lsa sotamiz halo hmm. qo'l qo'yib <laughs> oyli oladigan joyigiz bormi bor qayerdan toshkent o'zbekiston o'zbekistondagi islom sivilizatsiyasi markazida ilmiy xodimman u joydan oylik olaman keyin o'zbekiston musulmonlar idorasida bo'lim boshlig'i o'rinbosariman qur'on va tajvid o'rgatish bo'limida shayx uh, alijon qorini yordamchisiman bu joydan oylik olaman uh, ikkita joydan qo'l ko qo'yib olarkanman demak rasmiy oladigan joyingiz ham bor <laughs> tijoriy ham ishingiz bor ha tushunarli rasmiy oladigan joyimiz endi haqiqatdan kunlik oylik xarajatlarimizga yetadi alhamdulillah buling uchun vaqt topasiz hammasiga yani, tijoratingizga ham oylik oladigan ishingizga ham vaqt topasiz hop tushunarli keying <laughs> udan yana bir aytay pul puldan muhtojligim yo'q ya'ni birovga qarz e, so'rab boradigan yoki anaqa qiladigan yo'q qarz oldi berdim bor kimdandir qarz olaman kimgadir beraman kimdandir berishim bor hozirgi kunda ham e, bir joyda intervyuda ham aytdim hozirgi bor mablag'imni olib qarzlarimga bersam kambag'al bo'lib chiqishim ham mumkin chunki ochayotgan ba'zi joylarimiz u qaytib kelmaydiganda u ishlab chiqarish E, lekin alhamdulillah tijoriy ma'noda e, sof e, proyektlarimiz bor ba'zilar bizga tuhmat qilgan o'sha quloq quloq deganlar nima deydi domlalik qilib pul topadi deydi domlalik pul topmaymiz biz domlalik qilgan odamga ellik ming pul berishyapti şey qoraqalpog'istonda man masjidda tursam bittasi savol beryapti manga domla shu imomlar deydi janozani o'qisa deydi ellik ming oladi shu to'g'rimi deydi qoraqalpog'istonda ellik ming qancha bo'ladi dollarda dedim besh dollar taxminan ho'p yulduz usmonovani qoraqalpog'istonga olib kelsanglar qancha olib kelasizlar desam o'sha joyda o'n ming dollar dedimi besh ming dedimi islomada shunaqa dedi, dedi yulduz usmonova oldindan aytadi sizlarga shuncha bersang boraman deydi unga so'ramasdan berasizlar imom sizni otangizni janozasini o'qib bersa besh dollar berarkansiz shuni so'ra so'rayapsizmi dedi uyatmasmi dedi odamlar kuldi bir ma'noda nimadan kuldi o'zini aybidan ha u savol bergan ham hijorat qildi domlalikdan kun ko'rib bo'lmaydi man imomlarni aksarini bilaman oyligini masjidga ehson qilib qo'ygan olmaydi oyligini oylik Oylegin arzimagan yaqinda shoazim e, minavarov janoblari bizni o'zbekistondagi e, islom islomslz markazini rahbari hozirgi kunda sal oldinroq diniy masalalar bo'yicha prezident maslahatchisi edi bu kishi imomlarni tashvishini ko'rib ularni holatini bilib imomlarga eng kamida uch million oylik qilishimiz kerak deb harakat qiluvdi eng kamida faraz qiling yetti yuz ming oylik oladigan imomlar bor qanaqa qilib u kun ko'radi u yetti yuz mingga hamma imomni tijorati bor hamma imomni boshqa tomondan rizqi bor keyin man ko'pincha aytamanki domla odam iloji boricha boylarni oldida tili qisiq bo'lmasligi kerak tili qisiq bo'ldi boy o'zini chiroyli to'g'ilaydi fatvo gapirtiradigan <laughs> qilib oladi man doim shogirdlarimga ham maslahat qilaman hech qachon odamlarni qo'liga qarama shunda hamma seni boy deb o'ylaydi hech qachon shikoyat qilma shunda seni hamma kuchli deb o'ylaydi zotan haqiqiy kuchli odam allohga shikoyat qiladi to'g'ri aytdingiz janoza nikoh juda qadrli narsa borib ashula aytgandan ko'ra demak uni bahosi bir muncha bundan qimmatroq bo'lishi kerak kerak bo'lsa mayli daqiqasi kamroqdir vaqti kamroq ketar o'n besh yigirma mint o'qilar yarim soat o'qilar lekin o'sha hech bo'lmaganda o'sha darajadan hisoblanganda bir uch ming dollar bo'lishi kerak bitta nikoh o'qish misol uchun nimaga u darajaga qo'ya olmagan sizlar o'zinglarni bunga aybdor o'zinglar bitta bu savol alohida ikkinchi savolim bugungi kundagi jamiyatdagi nuqsonlar borku misol uchun e, soqol qo'yib olib birovni mashinalik qilib uxlatib ketar yoki e, bo'lmasam tabletka chakib yurganlar tabletkadan foydalanib yurganlar buni targ'ibotini qiladigan zamondosh davrdosh abror muxtor aliyev va unga o'xshaganlar uddalay olishmagan deb ayblashga haqdor bo'ladimi bular ho'p birinchi savolingizdagi mezonni biroz to'g'ri e, tushunib olishimiz kerak hmm. darajani pul bilan o'lchab bo'lmaydi o'zi ba'zi siz o'lchadingiz birinchi u o'n ming dollarga boradi dedingiz u ellik ming so'm deb siz taqqoslashtirganingiz uchun man ham shunga taqqosladim darajasini emas bergan pulini taqqosladim pulii pulini masalan janozaga tekinga o'qish kerak o'zi asli man tarafdoriman u pulni nimaga beriladi janozaga nimaga pul beriladi masjid masjidni sveti bor suvi bor gazi bor uni xalq ko'taradi xalq o'zi har doim shundaq ham berib turishi kerak biz uni xalqdan masjidlarimizga targ'ibot qilamizda lekin shu targ'ibot natijasida ham masjidlarni svetini gazini to'layolmay turgan masjidlar bor ular shu janoza orqali to'laydi janoza domlani oyligiga ketmaydi asosan janozalar nikohlar shunga o'xshagan narsalarda rasmiy pul u domlani cho'ntagiga kirmaydi u kvitansiya bilan yozib topshiriladi hamma domlaniki hammasi endi domlani qo'liga berib ketadigani bor to'g'ri domlani qo'liga berishi mumkin u arzimagan narsa uni so'ramaydi ham domla menga shuncha bersang o'qiyman demaydi u rasmiy narsa rasmiy narsa ba'zilar chiqib olib parazitga o'xshaganlar har xil gapni gapiryaptiku ularni haqqi emas ularni darajasi emas bu yerda darajani qanday o'lchanadi daraja umuman boshqa narsa masalan shaxsan o'zimga aytay e, bir joyga to'yga aytishdi işte meni man rasmiy odamman manga har doim biladi odamlar e, sizni to'yga aytmoqchimiz falon kuni sizni vaqtingizga ko'ra qilmoqchimiz desa aytaman iltimos meni hijolat qilmanglar man vaqtimni bilmayman chunki rasmiy odamman bilmayman keyin oilali odamman erkin odamman bir joyga shunaqa xizmat bilan ketib qolsam sizga va'da bersam ertaga hijolat bo'lib qolaman bir kun oldin telefonlashaylik vaqtim bo'lsa boraman bir odam shunaqa deb chiqdi menga man iltimos shunaqa qilmanglar dedim boshqa odamni qo'ydi man tushuntirdim sizlarga dedim yana bitta odamni qo'yib aytyapti o'n ming beraman deyapti kelsin deyapti o'n ming beraman deganingiz uchun endi bormayman dedim chunki nimaga <laughs> man dinimni sotmayman man pul uchun emas sizga aytyapman vaqtim bo'lsa bir kun oldin qiling telefon bir kun oldin qiling vaqtim bo'lsa o'zim moshinam bilan borib o'zim benzinimni quyib o'zim kelaman dinga xizmatku bu ikkinchi savolingizni ham javobi shu man qo'limdan kelgan ishni qildim deyish uchun harakat qilyapmiz biz endi odamlar ergashadimi yo'qmi u allohni qadari qiyomatda shunday payg'ambarlar keladi bir dona ergashgan odami bor butun katta jamoatga payg'ambar bo'lib borgan bir dona odam ergashgan shunaqa payg'ambarlar keladi hech kimi yo'q o'zi yakka keladi alloh taolo san yetkazdingmi deydi yetkazdim deydi ularni hidoyatiga e, erisha olmadi payg'ambar u javobgar bo'lmaydi shuning uchun man buni nima demoqchiman e, doim shu suhbatlarda yulduz usmonova misol bo'lib e, taxminan aytib ketganim uchun bo'lyaptida man yulduz usmonova haqidagi bo'lgan mavzu eng katta trendlardan bo'lgan avvalgi suhbatlarda savol bergansiz javobini berganman insonni hurmat qiladigan jihati bo'ladi inson aytgan gapiga javob bersa uni kofir bo'lsa ham hurmat qiladi inson alloh taolo qur'onda ahli kitoblardan shunday jamoalar bor qo'liga qancha miqdorda mablag' bersang ham omonatni joyiga qo'yib qo'yadi degan ba'zilar bor bir so'm bersang uni ming marta so'ramasang qaytib bermaydi degan yulduz usmonova din shariat islom hadis deb gapni boshlaganda man juda qattiq keskin unga g gâp, gapirdim keskin gapirdim chunki ba'zi odamlar gapirganda gap ta'sir qilmadi meni gapim keskin bo'lib ketdi ha u keskin edi u insonni hurmati bor sha'ni bor lekin dinni sha'ni undan ustun turishi kerak o'rtada qancha polemika bo'ldi qancha tortishuv bo'ldi natija nima bilan tugadi u manga va'da berdi man ham unga aytdimki bo'ldi qo'pol gaplarim uchun uzr dedim va'dasida hozirgacha turibdi bu hurmat qilinadigan yani jihat buni biz e'tiborga olamiz lekin lekin xalqimizda behuda narsaga pul tikish ko'p ko'p yil 12 ikki oy ishlaydi bir oy to'y qiladi yil o'n ikki oy mehnatini puli yetmaydi qarz olib to'yga sarflab oradi to'g'rimi shu noto'g'ri bu Bege, bek, ke, en qaytib aytaman e, yulduz usmonovaga ozodbek nazarbekovga eng mashhur shunaqa qo'shiqchilarga o'n ming dollar pul berayotganlar isrof qilyapti puli isrof shar'an qiyomatda javob beradi masalani bu tomoni bor biz masalan dindor o'laroq shariatni tadbiqotini aytayotgan odam o'laroq aytamizki bizni aytayotgan gapimizga pul bermang bitta gapimizni eshitsangiz qur'ondan sunnatdan gapirsak shunga amal qiling uni ajri menga yetadi e, demak biz ba'zi gaplarni gapiryapmiz odamlar quloq solmayotgan bo'lsa nimaga ma'murmiz diplomatik chiroyli go'zal uslubda yetkazishga ma'murmiz bu tomondan sizga qo'shilaman qo'pol gapirib hammang cho'ntagingni chiqar bitta urib ag'darib qo'yaman ular bo'lmaydi shar'iy ma'noda bo'lmaydi to'g'ri masalan ko'chada odamlar bilan gaplashsangiz gaplashaverasiz uni lekin ommaga noto'g'ri ommada dinni da'vatida dinni da'vatida bo'lmaydi gapingga javob berasanmi deb ikkita erkak urushib qolishi mumkin u tabiiy erkakni tabiatida bor u lekin dinni chiroyli yetkazishga ma'murmiz chiroyli yetkazdik bizdan ado qilinganini o'rtaga qo'ydik endi hidoyat ollohdan bo'ladi o'shanda ham kimdir bizni gapimizga ki ergashib musulmon bo'lsa bizni gapimizga ergashib xato yo'ldan qaytsa aytamizki buni olloh qaytardi olloh hidoyat qildi qaytarmasa allohga aytamizki san o'zing ko'rib turibsan san aytganni qo'ldan kelgancha qildik qo'limizdan kelmaganiga istig'for isti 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 aytamiz deymiz tushunarli bitta fraza bor juda ko'p ishlatiladi juda ko'p qo'llanadi abror aka man bu savolga javob olib bo'lganimdan keyin sababini aytaman fanatizm nima aka okay. ho'p fanatizm o'zbekchada taassu, taassub arabchada taassub deyiladi taassub mutaassiblik bizni o'zbek tilimizga ham kirib ketdi bu fanatizmni mutaassiblik deb tushuntirilyapti mutassiblik ikki xil bo'ladi haqqa bo'lgan mutaassiblik bor haqiqatga to'g'ri yo'lga bo'lgan mutassiblik bu bo, oqlanadi haqmisiz haqda turing butun dunyo sizga qarshi chiqsa ham haqda turishingiz haqqa bo'lgan taassub haqqa bo'lgan fanatizm payg'ambar alayhisalotu vassalomga fanat bo'ling sahobalarga fanat bo'ling ulamolarga fanat bo'ling bu maqtalgan narsa bu ma'qul ikkinchi turi bor bu botil fanatizm o'ziga kerak bo'lmagan narsaga fanat qiladi ikkita futbol komandaga fanat bo'lib oladi unga foydasi yo'q dunyosiga ham foydasi yo'q oxiratiga ham foydasi yo'q ikkita do'st bir biri bir bilan shuni orqasidan urushadi bu gunohkor bo'ladi bu yoki umuman ma'qul bo'lmagan narsaga fanat yoki oriylikka e, fanat bo'lib oladi ya'ni millatchi bo'lib oladi qavmiyatchi man deydi o'zbekman san qirg'izsan san qozoqsan bu ham botil fanatizm o'zbek bo'ladimi qirg'iz bo'ladimi qozoq bo'ladimi bularni barchasi birlashtiradigan narsasi iymon musulmon hammasi biz musulmonchilikka e, fanat bo'lishligimiz ma'qul ya'ni to'g'ri narsaga fanat bo'lish ma'qul botil fanatizmni salbiy jihati nimadan iborat desa jaholatdan iborat o'zi asaba arablarda eng yaqin narsaga masalan sallani ham asaba deydi arablar boshingizga o'rab olganingiz uchun o'zingiz yoqtirgan narsani uh, mahkam ushlab olganingizni ham fanat bo'lyapti taassub qilyapti deyiladi agar u johillik ustida bo'layotgan bo'lsa uni ham muolaja qilish kerak chunki siz tarafini olayotgan siz mahkam ushlab olgan narsa insoniyatni birlashtiradimi tafriqa qiladimi uni bilish kerak o'shani bilmasangiz odamlar hmm, o'rtasidagi nizoga millatlar o'rtasidagi adovatga sabab bo'lib qolasiz fanatizmni qisqacha tarifi shu hop hozir aytdingizki bu ig'voga yuritmang chunki muhokama bo'lgan narsalar savolini beryapman futbolga yoki bo'lmasam biror <laughs> narsaga billyardgachi bilyardga fanatizm bo'lib qolishichu misol uchun sizlar billyard o'ynab chiqqan videolar tarqagandan keyin hmm. ozgina vaqt o'tdida shunaqa gap chiqdiki abror akani o'zi yo'q mumkin emas degandilar o'zlari o'ynab chiqdilar deyapti odamlar hmm. muhokamasidi hmm. sizlarniki ham fanatizm emasmikan bilyardaka chunki sizlar ham o'sha vaqtni o'rniga ham qaysidir internet bormagan qishloqdagi joyga borib ham kimnidir yaxshilikka targ'ib qilishinglar mumkin ediyu degan variant ham borda o'zi u fanatizm deyilmaydi uni billyard haqida joyiz demagan ge abiror aka degan gap yolg'on yolg'on man qayerda <laughs> gapirgan bo'lsam qimorni harom deganman bilyardni makruh ekanligini aytganman makruh bu qaysi ma'noda bir <laughs> shar'iy istiloh bu harom deyishlik uchun qur'on yo <laughs> sunnatda dalil bo'lishi kerak yoki <laughs> qur'on va sunnatga bog'liq bo'lgan qiyos bo'lishi kerak birorta qiyos yo'q billyard yo'q bo'lganki billyardni qur'onda ham hadisda ham mutlaqo matni yo'q endi unga fanatizm qachon joyiz bo'lmaydi masalan qachon noto'g'ri fanatizm botil fanatizm bilyard bo'ladimi shaxmat bo'ladimi bol futbol bo'ladimi tennis bo'ladimi qachon desa namozni ham yig'ishtirib qo'yib vojib ishlaringizni ham yig'ishtirib qo'yib oilani ham yig'ishtirib qo'yib hammasini yig'ishtirib shuni orqasidan yursangiz botil bu buni suhbatda ham aytganman qashqadaryoda Ka bo'lsa kerak bu suhbat o'sha joydan kesishgan davomini kesib tashlashgan davomiga ge, ozgina qo'ysangiz davomida turibdi ha o'ynasin bilyard o'ynayversin oynay namozdan tashqarida namozga xalaqit qilmasa ibodatga xalaqit qilmasa boshqa narsa qilmasa o'ynayversin mandan bir odam kelib so'radi bilyard o'ynasa bo'ladimi dedi bir joyda unga aytdimki qur'ondan qancha yodlagansiz yodlamaganman yo siz qur'on yodlang dedi siz qur'on yodlashingiz kerak bo'lgan vojib turibdi tü zimmangizda hali vojibni qilmasdan turib bilyard o'ynamang sizga bo'lmaydi u a siz nimaga o'ynadingiz deyapti man qur'onni yodlaganman qur'onman hadisimni o'qiganman qur'on odlaganligingiz hujjatmi o'ynash mumkin degan misol uchun man haliginga qiyos qilyapman man shuncha ishlarimni orasida ma'naviy dam o'laroq bilyard ham o'ynayman futbol ham o'ynayman zalga ham boraman shu suzishga ham boraman saunaga boraman bular meni jasadimni haqlari jismimni haqlari lekin bilyardni o'ynab namozni tark qilib qo'ymayman bilyardni o'ynab e, aytayotganingizdek ilmiy harakatlarimni tark qilib qo'ymayman bu ma'naviy ma'noda joiz bo'lgan narsalar va kimga qanaqa ma'noda joiz hech bitta narsani mas'uliyati yo'q e, bir odamni deylik doktor operatsiya stolida bittasi yotibdi yuragi kasal bu borib soat uchta borib operatsiyaga amaliyotga qatnashish kerak borib bilyardxonada bilyard o'ynab o'tirsa gunohkor bo'ladi u bilyard harom emas uni qilayotgan ishi harom bu masala ilmiy masala sizga haligi boshidagi suhbatimizda aytyapmiz bizdan tirnog'imiz ostidan kir qidirish uchun o'tirgan odamlarni o'ynagan o'yini bu bilyardni hech qanday taqiq joyi yo'q man bilaman juda katta katta ulamolar bilan birga bilya o'ynaganman birga shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rohiloh bilan birga tennis o'ynaganman birga qadrat chapaqa edilar chapda urardilar to'ppsni ham olardilar chapaqa o'ynardilar demak demoqchisizki ibodatga yaxshilikka qiladigan xizmatni qo'yib turib foydalani uni evaziga qilsa bo'lmaydi u gunohga kiradi unda gunohga kiradilekin o'yinni o'zi gunoh emas gunoh kirmaydi o'yinlar ichida bitta narda haqida hadis kelgan nard narda narda kim o'ynasa cho'chqaning qoniga qo'lini botirgan bilan teng degan hadis bor shuning uchun narda haqida gap ketsa nardani hech qachon oqlamayman man ham oqlamayman birorta kitobda ko'rganim yo'q narda joiz bo'lsa kerak degan yo'q narda joiz emas kartachikarta karta haqida hadis yo'qda O karta mumkinmi mu? pul tikilsa qimor bo'lsa harom bo'ladi man uni bu yerda bitta narsa bor mandan islomiy terminologiyani so'rayapsizda meni tabiatimdan kelib chiqqan narsa emas manga yoqmasa ham masalan men karta o'ynamayman lekin uni harom deyishim uchun qur'ondan hadisdan salaf ummatni fahmidan misol keltirishim kerak yo'qmi sizlar tilinglar bilan olloh sizlarga e, aytmagan narsani bu halol bu harom deyaverasizlarmi deb qur'onda alloh taolo tahdid qilgan bu, bu tomondan ehtiyot bo'lish kerak imom ahmad ibn hambal rhi bir masala so'ralganda harom deyolmayman lekin qilmanglar degan nima degani bu tushunmaymiz biz hozir siz to'g'risi tushunmaysiz buni eshitganlar ham tushunmaydi man tushuntirib beraman uni nimaga harom demayman chunki haromligi to'g'risida qur'onda ham hadisda ham gap yo'q harom desam ollohni nomidan imzo chekayotgan odam bo'lib qolaman ollohni nomidan gapirayotgan bu xatarli bu yo'qmi yo'q qilmanglar deganim shar'iy asos ungali qilishlikka buyruq bermaydi o'shanin uchun taqiqlay ta olaman xolos qilmanglar deyman harom deyolmayman degan hozir gip shu gapni gapirsak bizni ustimizdan kulishadi san qanaqa odamsan deydi o'zi ayb qidirib turibdiyu qachon bu ayb qilarkin qachon bu qoqilarkin deb turibdiyu o'shani uchun bizni gapimizni e, kalaka qilishi mumkin keyin aytamanki gapni oxirida bu gap meni gapim emas imom ahmadni gapi san meni emas imom ahmadni kalaka qilyapsan deyman o'shani uchun e, karta o'ynaydimi boshqa narsa o'ynaydimi agar namozi bo'lmasa ibodati bo'lmasa zikri bo'lmasa boshqa narsalar bo'lmasa joiz pul tikilmasa pul tikilmasa pul tikilsa o'zi mutlaq harom futbol ham harom pul tikilsa biz joiz degan hamma sport turi harom bo'lib ketadi pul tiksa ya'ni ikki tomon pul tikib bir tomon yutqazsa qimorga aylansa uchinchi tomon tiksa bo'laveradi mana hozir bizni bir joyda e, markazimiz bor biznesga aloqador yana gap tennis markazimiz bor professional odamlar kelib o'rgatadi shunaqa joyimiz bor taxminan bir oy ikki oyda ham ochiladi yangi sistema ochyapmiz biz o'zimiz pul tikamiz musobaqalar o'tkazamiz shaxmat şahmet, o'zim shaxmatga qiziqaman to'rt yosh uch yoshimda shaxmat o'rganganman dadam o'rgatgan manga to'rt yoshimda musobaqalarda qatnashardim musobaqalarda o'sha e, shaxmat bo'yicha e, bizdagi iqtidorli bolalarni masalan sindarovga o'xshagan abusattor e, nodirbek abdsattorovlarga o'xshagan bolalarni yoshligidan tarbiya qilib e, kelayotgan ota onalarga man tashakkur aytaman bolasini hayoti kelajagi uchun umrini fido qilgan odamlar erishdi ko'p narsarga lekin korrupsiya bo'ldi shaxmatda ham e, guduruhbigim tohirjonova amerikaga ketdi aytyapti palonchi sababli ketdim deyapti qo'ymagan musobaqalarga qo'ymaydi reytingi tushib ketadi musobaqada o'ynamasa reyting tushib ketadi reyting tushib ketsa ya'ni e, jahon chempionatlariga chiqa olmaydi majburman amerikani nomidan chiqib yuribman deyapti o'shalarni man e'tiborga olib biz o'zbekistonni millatni ichidagi qahramonlarni e, motivatsiya berishimiz kerak pulimiz bormi sarflashimiz kerak atrofimdagi odamlarga man aytaman shularga sarflashimiz kerak musobaqalar uyushtirishimiz kerak bechoralar o'zi olib kelib o'zi biznes to'lab o'ynaydi musobaqalarda yutqizsa qimor yutqizadi yutsa o'sha puldan oladi joiz emas bu biz ularga e, homiy topishimiz kerak biz tikib berishimiz kerak pulni tennisni ham yaqinda ochamiz inshaalloh uni ham reklamasini ko'rsatamiz sizni ham <laughs> taklif qilamiz uchinchi odam tiksa zarari yo'q lekin ikki taraf tiksa qimor bo'ladi qanaqa o'yin bo'lishidan qat'iy nazar u qimor <laughs> qarang mana hozir siz bilan biza ikki ming yigirma ikkinchi yilni ikkinchi oyida suhbat qilyapmiz mana shu ikki oylikdan kelib chiqqan holatda shaxsan abror muhtarai bugungi kunni jamiyatini eng og'riqli zarbasi nimada qandaydir illatdami qandaydir bir noto'g'ri narsadami sizga zarba bo'lib tuyulayotgani mana shu ikki oy oralig'ida ikki oy oralig'ida e, ya'ni bir narsani mulohaza qilib shu zarba deyolmasam kerak lekin o'ylab turganim hozirgi kunda biz uchun millat uchun eng muhim bo'lgan narsa ta'lim sistemasi ta'lim sistemasi bo'yicha ta'limga bo'layotgan e'tibor qo'ldan e, kelgancha bo'lyapti lekin ta'lim sistemasi hali ko'p narsa talab qiladi xalq e, bunga muhtoj e, ta'lim to'g'ri yo'lga qo'yilsa o'n yilda meva berishi kerak besh yilda ko'zga ko'rinishi kerak o'zi hop oh, ta'lim bu ikki oylik oraliqka kirmaydi bu ikki ming yigirma birinchi yilda yigirma ikkinchi yilda yigirma inchi buyog'i ha shu muammo lekin shu kecha kunduzda sizga xotin nimaga kerak sizga erkak nimaga kerak degan mavzular masalasiga man burmoqchi edim mana shunaqa ijtimoiy tarmoqda ham chiqqan mavzu bu bugungi kunda muhokamaga sabab bo'lgan mavzu bu ham mana shu chiqqan narsa ham jamiyatga zarar jamiyatga zarar deb man qor akamizni ismlari nima edi chiqdilar javob qaytarib shukurlo shukurlo nomla chiqdilar birinchi nazarga ilmadim fikrni fikr sifatida keyin analiz qilib o'ylab qarasam yo'q zarari bor ekan u ayolni bu targ'ibi o'zi bilibmi bilmaymi qilayotgan targ'ibi nikohsiz bolalar tug'ilishiga sabab bo'lib va u narsani ya'ni zinoni fohishalikni yoki erkaklardagi suyiqoyoq bo'lishlikni nima bo'libdi deganga olib kelib qo'yadigan mavzu ekan o'ylab qarasam ham javoblar bo'ldi avtor o'qidi по моему bitta videoni ko'rdim abror muxtar e'tirozimni deb nomlab o'qitishdi endi u sizni fikringizmi yo'qmi men bilmayman bu narsani chiqishligiga ham xoh qabul qiling xoh qabul qilmang dinni targ'ibotchilarni aybdor deb bilaman nimaga siz va endilarni военныйlarni prokuraturalarda ishlaydiganlarni o'qityapmiz manimcha sizlarga gali kelib qoldi psixologlar bilan bir shug'ullanadigan paytinglar kelib qoldiyu chunki ommadan chiqib gapirib uni siz bilan menga o'xshab emas umuman boshqa dunyoqarashd fikrlaydigan yoshlar qizlar ayollar erkaklar ham ko'radida ertaga ular o'n yildan keyin meva bo'lib pishganda xohlagan yo'lni qilaveradi mumkin deb o'shanga nima deb e'tibor berishingiz mumkin va o'zizni qanchalik <coughs> aybdor <laughs> his qilasiz bu narsaga to'g'ri endi o'zingizni naqadar aybdor <laughs> his qilasiz deyapsiz shu bolada aytadiku ha sichqonni ham dumini <cents> man kesganman shunga o'xshagan gap lekin bir narsa bor psixologlar <coughs> to'g'risida man ko'p gapirdim hali bu ayol e, masalasi chiqmasdan oldin boshqa suhbatlarda manga savol ham berishdi man işte. dedi psixoanalitika bo'yicha e, psixologiya bo'yicha o'qiyapman bizni fanimiz haqida nima deysiz dedi psixologiya e, islomiy psixologiya bor bu maydonni to'ldira oladigan kadr yo'qligi uchun o'sha bo'sh joyiga boshqa psixologiyalar kelyapti eng xatarli bo'lgan man xavf siragan psixologiya yevropaning psixologiyasi ya'ni yevropada ham falsafalar bo'linadi kant nazariyasi bor nitche nazariyasi bor zigmon freyd nazariyalari bor bu nazariyalarni ichida kant nazariyasi biroz mo'tadilroq ya'ni mantiqiyroq lekin zigmon freyd nazariyasi aynan shu yaqinda chiqqan muammolar boshqa psixologlar foydalanayotgan psixologiya bu xatarli bu yevropani erkak bilan erkak nikohlanishligini qonuniylashtirish uchun psixologik bosqich zigmon freyddan kelib chiqqan zigmon freyd nazariyasida aytadi aytadiki jamiyatni jinsiy mayil boshqaradi deydi mana hozir ikkalamiz chiroyli gaplashib turibmiz agar o'rtamizda janjal bo'lsa Zigmund Freud psixolog psixoanalitika bilan aytadiki yo bu kishini oilasida muammo bor yoki meni oilamda muammo bor deb sizga analitika beradi er bilan ayol o'rtasidagi munosabat yaxshi bo'lmasa ko'chada janjal bo'ladi deydi yani a, a, yani asabi o'ynab chiqadi ko'chaga shuning uchun nima qilish kerak jinsiy maylga yo'l berishimiz kerak deydi Zigmund Freud. erkakni xohlayaptim, ha qo'yib bering deydi ayol ayolni xohlayaptimi qo'yib beraver nima qilasan deydi ular shu nafsini shu bilan qondirsa jamiyat yaxshi bo'ladi deydi buni singdira olgan yevropa zigmun freydni nazariyasi bilan shu hodisaga kelgan endi bizda buni o'qitishyapti man ko'p gapirganman hatto jurnalistikada o'qib yurgan paytimda gapirganman to'g'ri emas bu nimani o'qitaylik o'rniga savolim haqli yo'q endi psixologiya bo'yicha islomiy psixologiya bor masalan falsafa bo'yicha falsafaga aloqadorda bu siz bir insonning filosofiyasini o'rganmasdan uni qanaqa psixologiyasini bilasiz psixologiyani to'qson foizi yolg'on ustiga quriladi taxmin <tuh> ustiga va o'zining tajribasinigina gapiradi sizga meni mazur ko'rsin o'sha ayol ham man shaxsini tanimayman bilmayman oilasini ham bilmayman bilishni ham xohlamaymanda man fikrlarga qarshi fikr bildiryapman meni taxminim bo'yicha u ayol o'zining oilasida bo'lgan muammosiga o'zini munosabatini taqdim qilyapti odamlargada u e. to'g'riemaski sizni oilangizda bo'lgan muammo boshqa odamga nima keragi bor siz fan bilan yondashmayapsiz siz odamlarni aldayapsiz siz kechirasizda siz, e, eringiz sizga kerak emas degan tushunchani boshqa odamga singdirishingiz bir ma'noda radikalizm mana shuni radikalizm deydi siz kimsizki siz bir odam erim bilan ajrashyapmanda o'shanda man man videoni man ham hammasini ko'rib chiqdim lekin qanaqadir jumla e, tuzishlar e, atrofida turgan odamlarga o'zini fikrini singdirish bir tiyinga olmasdan gapiryapti odamlar oratorlik ratorlyasaogan e, ya'ni ular buni gapiga labbay deb bo'yinsunish kerak tasdiqlasa gapirish kerak tasdiqlamasa sevgi bor desa sevgini bilmaymiz deyapti yes, siz kimsiz sevgini bilmayman deb siz bilmaysiz to'ppa to'g'ri sevgini siz bilmasligingiz mumkin nimaga siz nafratga uchragan bo'lishingiz mumkin lekin hamma emas sevgining ichida rohat bilan yashayotgan qancha oilalar bor sevgisiz hayotni tasavvur qilib bo'lmaydi alloh taolo laadadegan biz er bilan xotinni o'rtasiga sevgi muhabbat solib qo'ydik muhabbat va mehr solib qo'ydik degan Alloh solgan narsa u bir odam kelib payg'ambarimizdan so'ragan meni 10 ta bolam bor birortasini o'pmaganman degan payg'ambar alayhissalom imom hasanni ko'tarib o'pganlarda Ya Allohning rasuli 10 ta bolam bor birortasini o'pmaganman degan haligi odamga qarab Alloh seni qalbingdan sevgi muhabbatni olib qo'ygan bo'lsa men nima qilay deganlar sizdan u narsani olib qo'ygan bo'lsa sevgini bilmayman deysiz de, deyaptida u odam biz nima qilaylik uni hammaga tadbiq qilishga haqqingiz yo'q mandan xafa bo'ladida ko'pchilik man keskin gapirganim uchun lekin qaytib aytyapman shaxslar haqida emas gap fikr haqida hmm. bu, hmm. bu bu xatarli hmm. psixologiya buni o'rnini to'ldirishimiz kerak uni tanqid qilishlikka şaşıl, shoshilmaganimiz sababi ham shu o'rniga nima beramiz o'sha o'shancha odam o'tiribdi oldida pul to'lab o'qiyapti tasdiqlayapti ham ular tasdiqlayapti chunki ular ham u nafratdan erdan yegan xotinlar ular o'sha o'sha psixologiya bilan hamma shunaqa bo'lishi kerak deb o'ylaydi uni dardini to'g'ri manzil topilganda demak qalban fikran demak ularga tushyapti shuning uchun ular ham rozi shunga yo bu odam aytganingizdek o'zini hayotidir balkim balkim fikran aqlan jarohatlangan bemorini taqdirini gapirayotgandir balki ham bo'lishi bu mumkin tajribasini gapiryaptida xullas tajribaga yoshlari yetarlimi yo'qmi u masala bor tajribaga masalan qaynonalar kelinlarga tajribasini aytib berishi mumkin u kishi kelin chiqardimi yo'qmi u masala bor undan tashqari ajrashaman deb kelgan ayolga imkon qadar yarashishlik psixologiyasini berish kerak chunki o'zi xotin kishi ajrashishga moyil bo'ladi chunki hissiyot bilan gapiradi hissiyot bilan keyin afsus qiladi juda er ko'p ayollar eridan taloq so'raydi er ozgina sabr qiladi bilmasdan taloq berib yuborsa keyin pushaymon qilib domla qidirib yurishadi taloq qilib qo'ydilar o'zing gapirding endi man gapiraveramanda siz bermasdingiz yana er aybdor mark tvenni bir gapi bor er xato qiladi xotin arazlaydi er uzr so'raydi xotin er haqli bo'lib chiqadi xotin xato qiladi er uni urishadi xotin arazlaydi er yana uzr so'raydi yana xotin haqli bo'lib chiqadi o'zi hayot psixologiyasi shundan iborat xotin haqli har doim nimaga xato qilishga ham haqqi bor nimaga u hissiyot odam u olloh uni shunaqa yaratgan shuning uchun erkak uni o'sha tabiatiga moslashib uni tarbiya qilish kerak ajrashaman desa ajrash deyilmaydida deyil, de? Ajra, o'zi kutib turibdi kelin qochib ketsa qaynona onasi e, uni boplabsan desa u ona yaxshi ona emas yaxshi ota ona nima deydi man seni berdimmi shunga bo'ldi san endi kelin ko'nglak bilan ketding kafan bilan chiqasan u xonadondan bor uyga sig'maysan oddiy kundalik yashayotgan hayotimizda ya'ni hayotingizda judayam e, ko'p konstitutsiyada yozilgan emas o'zingizni qalbingizda yozilgan qonuniyatlar bor shundan beshtasini aytib bering hech qachon undan voz kechmay yashayapsiz donasini sizni shaxsiy qonuniyatingiz u majburiy shaxsiy prinsiplar ixtiyoriy hmm. beshta olaymanmi yo'qmi har qalay bu prinsiplarni ham sanaganman ba'zi joylarda mavzu o'laroq man agar jamiyat uchun bir xoinni ko'rsam u xoinning martabasi kuchi qudrati naqadar bo'lishidan qat'iy nazar uni xoin deb aytaman prinsip bu ikkinchisi sanaganda kelmay qolarkno'n endi ular ularyo'on gapirib turadila yaxshilikka bo'lsa to'g'rimi yo'q ular endi <laughs> axloqiy prinsiplarda bu bu o'zimiz tanlagan prinsiplar <laughs> e, ikkinchisi botil toifalarni botil toifalarni u ham xiyonatga aloqadorda botil toifalarni bizni millatga bo'lgan e, noto'g'ri targ'ibotlariga qarshi turaman bu ham prinsip bir ma'noda uchinchisi din shar'iy masalalarni shaxsiy manfaatimga aylantirmayman shar'iy diniy masalalardan manfaat olmayman dunyoviy mato sifatida undan foydalanmayman bu qonuniyati shaxsiy uchop menimcha uchta yetadi ikkitasini bir boshqa joyda aytib berarman esga kelsa hopdeak chunki manga go'yoki manmanlikka o'xshab ko'rinadi bu o'zi mana shu qonuniyatlar bugun sizga ergashyotti odama tan olaylik lekin man sizni maqtayotganim paxta qo'yayotganim yo'qman lagambardorlik qilayotganim yo'qman to'g'risi bugun sizga odamlar ergashyapti balkim qaysidir odamnar o'zini sifatini o'zgartirsa bu faqat siz emas mani ham yutug'im bo'lsa nahot yaxshilikni ro ko'rmaysiz alloh xayrlik qilsin biz endi ixlos haqida ayib sixtiyoniy aytadida ixlos nima desa bir kishini maqtashi seni ha havolantirmasin havolantirmasa bir kishini yomonlashi seni faoliyatdan to'xtatib qo'ymasa ya'ni yaxshilash yomonlash sizga bir tiyinga qadri yo'q siz oldizga qo'ygan prinsiplaringiz bor o'sha prinsip bilan yursangiz ixlos bu qiyin narsa bu juda judayam qiyin narsa maqtasa yoqadi odam o'zi go'yo o'ziga o'shaning uchun inson o'ziga yoqadigan maqtovlarga man o'zim shaxsan kirgim kelmaydi chunki maqtovga loyiq emasmanda birinchi suhbatimizda esingizda bo'lsa nima uchun chiqib e, yulduz usmonovadan uzr so'radingiz degansiz shunda aytgandimki man masala shu darajaga derece, ko'tarildiki qayoqqa borsam mandan qahramon yasashni boshlashdi hmm. poyezddan tushsam samolyotga minsam ko'chaga chiqsam qayoqqa borsam qarasam shaxsiylashib ketyapti masala shuning uchun o'sha masalani to'xtatish ham meni turtki bo'lgan manga endi yani, birinchi turtki u kishini uzri bu masalani to'xtataylik haqiqatda man yuqorida e'tirof sifatida aytyapman e, lekin o'sha o'zimga shaxsiy qahramon yasamaslikni tarafdoriman e, bu ustozlarni nasihati biz kimmizki siz bilan bizni o'rtamizda kimni darajasi baland abrol aka shunaqa siz tarafdorisiz lekin bugun hmm. qahramonsiz yo'q u qahramonlik odamlarni gapida odamlar lekin man mana siz bilan bizni hmm. o'rtamizda kim ollohga yaqin aytib bera olasizmiha ana shu to'g'ri mezon man namoz o'qiyotganim ozgina soqolimni borligi yoki sallani kiyib olsam an to'nni uzun qilib olsam qo'limga katta kitob ko'tarib olsam allohga yaqin bo'lib qolmayman afandi bir joyga kirsa to'rga o'tkazib işte. qo'yishibdi katta sallasi bor ekan ovqatni yegandan keyin bir masala so'rashibdi işte. yani bilmayman debdi salla kiyib olbsizku debdi sallani yechib haligini boshiga kiydirib endi aytmasalani demish gap <laughs> <laughs> sallada emas deng emas zohirda Zah emas biz bilmaymiz qiyomatda kim biz bilmaymiz o'sha masjidni supurayotgan yoshgina bir e, keksagina bir kampir jannatda katta maqomda bilmaymiz uni e, novvoy ertalab saharda turib olib xamir qilyapti eng ollohni do'sti bo'lishi mumkin uni bilmaymiz oddiy taksist ollohni do'sti shu bo'lishi mumkin bilmaymiz yuqorida aytdim man sallani kiyib olib choponni e, kiyib olib g'irt munofiqlik qilib yurgan odam bo'lishi mumkin bu salla bilan choponni obro'sini tushirmaydi shaxsning kimligini olloh biladi qahramon yasal yasalishlikni xatarli tomoni bor imom termiziyda bo'lsa kerak bir hadis bor qiyomat kunida ta alloh taolo uchta juda mashhur insonlarni chaqirib savol so'roq qiladi bittasi olim bittasi E, sahiy boy yana bittasi shahid olloh yo'lida qatl qilingan shulardan so'raydi nima ish qilib kelding desa man sen seni yo'lingda ilm o'qidim seni yo'lingda sadoqat qildim seni yo'lingda jang qildim shahid bo'ldim deganda alloh taolo yo'q sanlar qahramon deysinlar uchun bu ishlarni qilgansanlar mukofotingni olgansanlar bu dunyoda sanlarga nasiba yo'q deydi bu xatarli bu qahramonlik ba'zi odamlar aytadi iqlosni to'g'irlab qo'yaylik savolingizdan foyda chiqsinda nomim dunyoda qolsin deb de amal qiladi ba'zilar joiz emas shu o'shanga ishlaydi faqat e, nominiz dunyoda qolishi mumkin ajir qayerda qoladi ajir degan maryam iso alayhissalotu vasalomni tuqqan ya'ni ayollar ichida eng sharafli ayol olloh taoloni eng mahbub bandasi nima de degan shu şu? Shuna shunaqa ahvolga tushgandan ko'ra hech kimni esiga tushmaydigan ayol bo'lib ketsam edi deb yig'lagan Ha, sizni videolaringizni ko'rganimdan keyin bu savol hozir tug'ilib qoldi yana esimga tushib qolib qarang sizda hali ko'zini ochib olib turib o'zidan ola buja yasab olganlar borda siz bilan tortishadiganlar video javoblar qilib boshqa qilib man o'ylayapman abror aka Bu savolimga javob topdim chiqadi chet elga ollohdan boshqa qo'rqadigan yana nimalaringiz bor yo kimlar bor qo'rqmaysizmi so'yib ketishidan pichoq qilib ketishidan otib ketishidan bunga misol uchun siz bilan talashyapti kelisha olmayapti pul to'lab aytasizku kimir pulni финансивать qilib turadi o'shalar bilan anaqa qilsa hozir o'zbekistondan sal ovoz balandroq chiqayotgan odam sizsiz bu yo'nalishda shunaqa qilishi mumkin degan qo'rqinuvlar ham bormi yo'qmi hozir siz efir uchun ertaga bu videoni u odamni ham ko'rishi mumkin deb qo'rqmayman deyishingiz ham mumkin asoslab bering qo'rqmasangiz qo'rqmasligingizni qo'rqsangiz qo'rqadigan narsalaringizni allohdan boshqa qo'rqadigan nimalaringiz bor qo'rquvni turlari bor o'sha qo'rquvni siz aytayotgan turidan xotirjamman ya'ni u qadarga aloqador narsada biz musulmon bo'lar ekanmiz iymonni shartlari bor ollohdan o'zga iloh yo'q payg'ambarlar ollohni payg'ambarlari ollohni farishtalari kitoblar qadardagi yaxshilik yomonlik ollohdan degan narsa iymon u agar u bo'lmasa iymonimiz bo'lmaydi u bo'lmasa iymon bo'lmaydi demak o'sha asosga ko'ra qo'rquvni siz aytayotgan turidan xotirjamman qo'rqmayman manga qilingan suiqasdlar manga qilingan zakazlar hatto shunaqa vaziyatlar bo'ldiki manga suiqasd uyushtirgan jamoatni imomi domlasi hammasini to'xtatdi o'zi yo'q bu odamga suiqasd qilmalaring qiyomatda javob berolmaysan dedi ilmli odam edi o suriyada yurganlarni aytyapman qiziqligi alloh taolo sizga xizmat qildirib qo'yadi hammasini tajribani aytyapman sizga suriyada meni shogirdlarim bor ya'ni o'sha joyga borib olib keyin shogird bo'lib qolgan ungacha meni xohlagan haqoratini qilgan xohlagan so'kishini qilganda hozir manga pushaymon bo'lib aytyapti u ma'noda qo'rqmayman nimaga ajal bitta bo'ladi sizni yam bizniham olloh subhana va taolo qayerda qachon o'lishligimizni aniq belgilab qo'ygan ehtiyot chorasini ko'rmaysizmi yo'q ko'ramiz ehtiyot chorasini yuzda yuz ko'ramiz man xohlamasam ham sizga aytay hozir man kelyapman atrofimda to'rtta beshta mashina men bilan birga yuradi man tanimayman u bolalarni lekin ular ıı, kelib manga kelib aytadiki sizni biz himoya qilib yurishga ruxsat bering deydi man ruxsat bermayapman birortasiga kerak emas lekin u ma'noda o'zimizni himoya qilishimiz mumkin bo'lgan jihatdan xotirjammiz lekin qadarga iymonimiz bor qo'rqmaymiz bu ua qo'rquvni boshqa turlari bor e, e'tiborli insonlarni nazaridan tushib qolishdan qo'rqaman otamni onamni nazaridan tushib qolishdan qo'rqaman ulamolarni nazaridan tushib qolishdan qo'rqaman bu qo'rquv bor mana shu qo'rquvni sababidan o'sha xatolarga yo'l qo'ymaslikka harakat qilaman nima qilsangiz yo nima qilmasangiz ota onangizni nazaridan tushib qolasiz ota onani nazaridan tushish ota onani xohish irodasiga qarshi yurish bilan bo'ladi bu umumiy ma'noda masalan a javob sizni ota onangizcha nimani qilsangiz yoki nimani qilmasangiz sizdan ixlos qaytib qoladi uni bilmayman lekin otam ham onam ham manga juda katta imkoniyat ochib tashlashgan ya'ni e, ular manga nasihat qilishlari duo qilishlari e, maslahat berishlaridan ustunroq meni ixtiyorimga qo'yishgan man o'sha ota onamni man yoshligimda es es bilaman maktabga olti e, yoshimda chiqqanman o'sha paytda maktabdan kelsam onam juda mehnatkash ayol bo'lgan uyi uyimiz keng endi o'n sotixka yaqin joy shu uyimizda oldimizda suv oqadi chelakni suv olib chiqib uyni anaqa qilib e, suv sepib sipir sidir qilib e, yetti sakkiz yosh bo'lsam kerak sigirimiz bo'lardi orqa og'ilxonada og'ilxonaga chiqib sigirni o'zim sog'ib e, keyin o'n bir o'n ikki yoshligimda xamir qorib <laughs> tandirga o't qo'yib non yopib qo'yardim sababi onam xursand bo'lsin mehnatkash ayolidi kelsa juda kulardilar xursand bo'lardilar o'sha ma'noga harakat qilaman hozirgacha ham hozirgacha ko'ngillarini olishga harakat qilaman mandan xafa bo'lib qolishlari mumkin bo'lgan narsa nima bo'lishi mumkin undan chetlanaman hozir man bilmayman nimadan xafa bo'lib qolishlari yo'q xalq ko'rib turibdi ko'pchilikdan qochib qutulib bo'lmaydi mana shu atrofimizda o'tirgan bolalar bir ham birgalikda qo'limizni duoga ochsakgla ota onangiz uchun nima so'rasangiz so'rang onangiz uchun ham omin alloh taolo ota onalarimizni umrlarini uzoq qilsin biroz bemorliklari bor alloh taolo o'zi shifo bersin dunyoda yuzlari kulib xursand bo'lib nuroniy bo'lib yurishlarini dunyodan o'tganlarida iymonlari salomat holda o'tishlarini ortlaridan to qiyomatgacha qadar farzand zurriyotlaridan nabira abiralaridan ahli ilmlar xodimi shariatlar chiqishligini sadaqa joriyalar qolishligini qiyomatda hisob kitob oson jannatda payg'ambar alayhissalotu vassalomning majlislarida birga o'tirishimizni alloh taolo o'zi nasib qilsin bu duoni omin deb turgan atrofimizdagi barcha birodarlarimizga ham alloh taolo o'zi ijobat qilsin raullohbia muhammad alai vaa abror aka muhtar ali bugungi kunda aynan mana shu kunda nimani quvlab nimadan qochib yashayapti bugungi kunda man qochadigan narsa yo'q ya'ni qochish ma'nosi haligi umumiy umumiyasa imkon qadar imkon qadar nimadan qochishim mumkin bugungi savollaringiz falsafiyroq ekan falsafa fandan ozgina kitob olib ko'rib kelsam ekan quvib yurgan narsamiz ollohni roziligi ollohni g'azabidan qochib yuribmiz harakat qilyapmiz manga ko'p odam mavzuni dalil sifatida aytay bir kishi chiqyaptida e, yoshlarimizni boshini aylantiryapti e? qo'lingga qurol ol o'zbekiston kofir davlat u yerdan chiq bizga kel deyapti qur'on aytyapti hadis keltiryapti man aytyapman bu qur'onni ma'nosi mana bu mana e, imom jari tabariy buni aytgan ibn jari tabariy buni aytgan san noto'g'ri aytyapsan desam ular yana yangitdan yangi tuhmat qaytaryapti oxiri man aytyapmanki chiq maydonga chiq shuni bahs qilaylik agar san to'g'ri bo'lsang seni tasdiqlay siz o'zigiz aytyapsiz e'tirof qilyapsiz haqiqatda real voqea milliondan oshiq odam kuzatyapti bizni bu faxr ma'nosida aytmayapman kuzatyapti eshityapti manda shunday xabarlar bor o'sha turkiyada yurgan e'tiborli bo'lgan odamlar o'zi iltimos qilyapti abror aka man haqimda gapirmasin iltimos deyapti tasavvur qilyapsizmi chunki buni gapini meni shogirdlarim ham eshityapti deyapti agar u gapirsa bular manga qarshi bo'lib qolyapti meni xavfli joydaman deyapti o'zbekiston xavfsizroq ularga xavfliroq ha mana shunaqa vaziyatda ha? o'sha hamma meni eshitib turgan vaziyatda men taklif qilyapman chiq bahs qilaylikda xato bo'lsam to'g'rilay. Sen xato bo'lsang tavba qil o'rtada ilmiy bahs bo'lsin shuncha xalq sanga mana qo'yib beraylik eshitsin desam nima deyapti ular abror muxtor ali chiqsin la'natlashamiz deyapti nima degani u bilasizmi qur'oni karimda mubohala degan mubohala ma'nosida oyat bor payg'ambar alayhissalom qur'onni yetkazdilar yangi payg'ambarman deb keldilar islomni aytdilar nasroniy jamoalaridan bir guruhi payg'ambar alayhissalotu vassalomni xato bu payg'ambar emas dedi rasululloh unga yetkazdilar yo'q bahs qilaylik dedilar yo'q kelinglar bir kalimaga yo'q kelmadi oxiri qur'oni karim payg'ambarimizga aytdiki alloh taolo ayting ular o'zlarini farzand bola chaqalarini xotin xalachlarini yaqin do'st birodar hammasini yig'ib bir maydonga kelsin siz ham farzand bola chaqalaringizni xotin ayollaringizni yaqinlaringizni olib chiqing keyin o'rtada kim yolg'onchi bo'lsa allohning la'nati o'shanga bo'lsin deb la'natlashamiz <felen>, yolg'onchilarga ollohning la'nati bo'lsin deb la'natlashamiz deng deganda payg'ambar alayhissalotu vassalom ahli ayollarini fotima onamizni hadrati alini imom hasan imom husaynlarni olib maydonga chiqqanlar o'sha ahli kitoblarni chaqirganlar kelmagan birortasi shuni aytishyapti ahli kitoblariga taklif qilingan bu bular meni ahli kitob o'rnida qo'yib kel la'natlashaylik deyapti de. tagida de boshqa gap bor ilmiy bahsga kela olmayapti. Men kel bahslashamiz deyapman de, ular la'natlashamiz deyapti de. uni hozir chiqib la'natlashsangiz faras qilingda kimdir kuyadi Men bu masalada yaqiniy iymon e'tiqodga egaman aytayotgan gapim abror muxtor aliyni gapi emas qur'on va sunnatning gapi Men buni bilaman aniq O'shaning uchun chiqa olmayapti ular ular nima deyapti ho meni e, biznesda qiyomatda gaplashamiz deb ketgan bolani ishini qilishyapti nimaga qilayotgan ishimizga abror -ar aralashmasinda kel la'natlashaylik deyaylik shu bilan uni to'xtataylikda ishimizni davom etaylik deyishyapti man allohni g'azabidan qo'rqaman haqli bo'lgan taqdirda ham manga emas sanga la'nat bo'lishligidan qo'rqaman payg'ambar alayhissalom aytadilarki musulmon odam la'natlovchi bo'lmaydi undan qo'rqaman endi men soddaroq qilib bir joyda aytdim sizni menda pulingiz bor menga o'n ming dollar qarz bergansiz Ha? Men sizga qarzni to'lashim kerakmi sizga aytsamki keling la'natlashaylik desam nima bo'ladi o'n mingga uxlaysiz la'natlashamiz ketaveramiz bo'ldi yangi fraza ekan uxlatib Ha, uxlatib ketishi yangi frazasi bu ular shuni xohlayapti kel la'natlashamiz man aytyapman kel bahslashamiz qaysi biri e, rahmatga yaqinroq bizniki yaqinroq sizni savolingizdagi bitta te tajriba bu man allohni rahmatini quvib yuribman allohni la'natidan g'azabidan qochib yuribman inshaalloh allohni g'azabidan qochgan odamlarni alloh Allah taolo rahmatiga oladi ota onangiz atrofida internetni tushunadiganlar bordir yoshlari katta bo'lib qolgan bo'lsa biror aka kim bilandir g'ijilashayotgan bo'lsa gaplashayotgan bo'lsa bahslashayotgan bo'lsa undoq qiladerman bundoq qiladirman desa onangiz qo'y bolam man qo'rqyapman dedi sizga o'sha talashotgan mavzuingizda qanaqa yo'l tutasiz to'xtataman o'sha mavzuni to'xtataman lekin haligi sovutsiz lashkar haqida bir hikoya bor ajoyib hikoya bir jang ceng, har bitta jangga sovutsiz chiqar ekan bittasi sovut kiymas ekan bir kuni sovut kiyib chiqibdi ha nima bo'ldi sovutsiz chiqardingiz endi sovut kiyib olibsiz deganda meni onam bor edi har doim jangga chiqsam onamni duosini olib chiqardim shu onam o'tib qoldi dunyodan endi duo yo'q sovut lozim degan o'shan singari onamni manga nisbatan e, motivatsiyasi kuchli haq bo'lsang chekinma deydi har doim haq bo'lsang chekinma nohaq zulm qilma onam nasihatlari shu e, va juda mulohazali e, ayol onam ba'zi o'rinlarda shu yuzma yuz bo'lgan e, bahslar ham bor misol uchun bir oldi berdiga o'xshagan boshqa narsalarda onam har doim mayli qo'y dunyo matosi uchun ko'p talashma lekin haq bo'lsang haq yo'lda shariat yo'lida orqaga chekinma deydilar man vaziyatdan qanaqa e, qilib holatni to'g'irlab chiqib ketishingiz uchun savolni yana chuqurroq beraman tirniq orasidan kir qidiryapti deb o'ylamaysiz faqat siz e, bahslashayotgan mavzuni sizni undoq qilaman bundoq qilaman deyotganda qaysidir ma'noda tomoshabinni ishontira olyapti shu jumladan onangizni ham lekin u mavzu islom dini uchun xizmat qiladigan mavzu unda hmm. nima qilasiz unda uh, onamga nisbatan reaksiya bildirmayman ya'ni qarshi reaksiya har doimgidek uh, yeah. va shariat ko'rsatgan ko'rsatmada davom etaman va onamga buni tushuntiraman chunki bu shaxsiy uh, masala emasda uh, va qadar haqidagi qadarga bo'lgan iymon haqidagi tushunchani onam juda yaxshi biladi ollohni aytgani bo'ladi bandadan qo'rqish yo'q banda Bende, bandani oldida boshi egish yo'q meni otamni ajoyib maqoli bor otam dadamni ajoyib maqoli bor dadam dadasidan aytadi bu maqolni dadamni dadalari otam aytardi ekanki o'rdak yesang g'oz boyla degan shu maqol eshitganmiz o'rdak yesang g'oz boyla bog'la ya'ni past ketma degani bir odamdan o'rdak qadar yaxshilik ko'rdingmi g'oz ber unga degan hech qachon kim to'lab yuborarkan deb o'tirma hech qachon orqada o'tirma doim yaxshilikdan oldinda bo'l degan bu gapni gapirayotgan e, tarbiya berayotgan insonlar yaxshilikka rozi bo'ladi endi siz aytayotgan narsa o'ta e, nozik masala u ota bilan onaning farzand taqdiri to'g'risidagi xavotir u o'sha xavotirga tushirmaslikka harakat qilaman e, va man o'zimni tutishim yurish turishim haligi e, tijoriy masalalardagi imkoniyatlarimni ko'rgan meni atrofimda yurgan odam unaqa e, xavotirga tushmaydi atrofimda yurgan odamlar bilan bilanhanda olimpiya chempionlari jahon chempionlari eng yaqin o'rtoqlarim misol uchun ularni tayyorlagan eng en, yani, planetada bitta bitta odamlar bor yaqin o'rtoqlarim muxlislarim eng yaqin do'stlarim ularni ko'rib bilgandan keyin ko'pchilik xotirjam bo'ladi lekin man ularga suyanmayman ba'zi odamning fikrida shu suyanishi mumkin o'shandan foydalanib xotirjam bo'ling biz oddiy odam emasmiz ya'ni qanaqa ma'noda tashlab qo'ymaganmiz kimdir kelib taqdib bizga hech narsa qila olmaydi inshaalloh unaqa duh yo'q ularda e'tibor bergan bo'lsangiz misrga bordim man misrda yuribman o'zim yaki yuribman buyoqda yurganimda bittasi yozyapti manga san o'zbekistonda karllayverasan chiq misrga kel deyapti kel shu yerda gaplashamiz yuzma yuz deyapti bo'pti deb nuqta qo'yib qo'yyapman misrga boryapman jonli efirni yoqyapman hadiqa azharni bog'i bor azharni o'zini bog'i bog'da turib tepalikda turib videoda jonli efirda aytyapman ho palonchi deyapman man keldim deyapman keldim mana hadiqani bog'i mana hamma kel qancha turay bu yerda deyapman keyin facebookda bitta ocsam haligi profil yo'q yo'q deaktivit qilingan bir hafta yurgan bo'lsam bir hafta deaktivit qilingan uchdim toshkentga kelib qo'nganimdan keyin o'ninchi kuni haligi profil qaytadan tiklandi keyin uzr bo'lib yozdi abroh muxtor ali kelganda ustozlarimiz e, u bilan ko'rishma dedi shunga ko'risholmadim deyapti hozir sportsmenlar <laughs> to'g'risida gapirganingizga yana <yağdı> şahı�� yaqinda mavzu sifatida muhokama qilindi bu narsa turkiyadami dubaydami yashayotgan ruvshan haqida mavzu hmm. endi internet tarmoqlarda bu yashirilmagan holat ravshani золотой deyishadi unga bildirilgan fikrizga nima ehtiyoj bo'ldi ho'p qiziq hodisa yaxshi savol berdingiz va o'shani orqa e, tomondan yaxshi taniyman ya'ni yuzma yuz ko'rishmaganman gaplashmaganman meni ben. yaqin e, o'rtoqlarimni mahallasida katta bo'lgan ularni o'shalarni e, tili bilan aytganda bратishkasi lekin obro'si e'tibori bor bola sports sportsmen gapi o'tadigan atrofida hurmatga loyiq odam bor qiziq hodisa bo'ldida qozog'istonda e, bo'lgan voqealarda arman jumageldiyev degan bola qozog'istonga qaytib keldi u ham ko'chani o'shunaqa bolasi qozoqlarni hmm. bahodirlaridan bittasi pmn bo'lgan u ham u ham sportsmen va gapi o'tadigan obro'li e'tiborli bola va u bolaning e, o'zi yurgan sistemada past baland gaplarini man chekkaga surib gapda ham gapirdim u haqida kim nima deydi gap so'zlar bor man u mavzuga aloqam yo'q man kuzataman bilaman tanishlarimni общий ya'ni o'zaro aloqador do'stlari bor umumiy do'stlarimiz bor lekin uni o'sha qozoq xalqini ichida bo'lgan masalada xalqni ichida turishligi qahramonlik edi kim tan oladi kim tan olmaydi manga qizig'i yo'q uni biz millat o'laroq millatni himoya qilishlikda mana shu sifatni maqtaymiz man sizga hali aytgan misolim shu misol uzr so'radi shu mavzuga qaytib kirmayman dedi hurmatini joyiga qo'yib eslayapmizmi haliham ha uni ham shunaqa esladim keyin ma'lum bo'ldiki ravshan bilan e, arman jumageldiyev o'rtasida qanaqadir muammo bor ekan bor edi ilgari man uni bilmayman buni ham hurmati bor o'ziga yarasha uni ham hurmati bor keyin meni hurmat qiladigan ravshanni hurmat qiladigan bolalar meni o'sha ravshan haqida gapirgan gapimni kesib montaj qilib qo'yishibdi asli u ravshan linkaranskiy bu ravshan emas hmm. ravshan linkaranskiy degan odam bo'lgan ozarbayjonlik u ham o'sha ko'cha sistemasini bolasi bo'lgan uni hayotida ham oshanaqangi adolatparvarlik mazlum tarafida turish zolimga qarshi tik turib yerish haqidagi gaplar <laughs> o'sha joydagi lenран degan suhbatlarni olib tashlab ravshanga montaj qilishgan go'yoki man bilan ravshan o'rtasiga iliqlik kiritmoqchi bo'lgan sovuqlik tushmaganki nima qilasan iliq'lik kiritaman deb yolg'on to'qib bizni ravshan bilan go'yo endi man jumageldiyevni gapirganimga ravshan xafa bo'libdi deyishyapti end man aytyapmanki ravshanga ham mandan yoshi kichikroq hurmati bor bola e'tiborli bola u haqida ham atrofida turli gaplar bor agar u millat uchun xalq uchun adolatli turib beradigan bo'lsa uni hurmati boshimiz ustiga lekin man hali boshida fanatizm haqida berdingiz savolni man bu qozoq bu o'zbek bu tojik ajratmayman <imitation> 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 kim adolatli bo'lsa meni do'stim kim samimiy bo'lsa u meni birodarim kim ollohni yaxshi ko'rsa u mening eng yaxshi ko'rgan yaqinim e, bo'ldi mezon shu e, bunaqa qilib yolg'on to'qish kerak emas tamom ravshan yaxshi boladir adolatli tomonlari bordir u haqida salbiy gaplar ham bordir manga uni qizig'i yo'q yaxshi yakışı odam yaxshiligini dunyoda ham oxiratda ham ko'radi yomon odam yolg'on bilan uni yaxshilab bo'lmaydi u suhbat ravshan linkaranskiy haqida edi hozir sizga alohida tashakkur ravshan zolotoy to'g'risida fikrim yaxshi meni yonimda yurgan ba'zi odamlar bilan kursdosh sinfdosh ba'zi yaqin do'stlarim mahalladosh uni ukasi ular tarbiya qilgan yaxshi bolalar hammasi справедливый masalasida увееabola shunaqa oqo qorani qora deydigan bola manham ba'zi masalalar hozirgi kunda uni boshiga o'sha Iı, arman bilan bo'lgan masalada tushgan masalasini ham mohiyatiga yetib bormasdan gapirib bo'lmaydida balki haqiqatda ravshan haqlidir o'sha masalalarda meni taxminim bo'yicha ham haqli haqli bo'lgani uchun turib berdi u menimcha bir odamni haqiqatda shu ishni qilmaganligini aytgani uchun shu muammoga kirdi buni ular yaxshi tushunadi bularni kesmaysiz xudo xohlasa u uh, ma'noda hurmatga loyiq odamlar lekin yolg'on tarqatmasligimiz kerak man shu tarqatgan bolalarga ham aytdim do'stlar ravshanni hurmati bor meni meni hurmat qilmas balki u qiziq ham emas man uchun lekin shu millatni bolasi atrofida qancha uni deb jonini fido qilgan odamlar bor e, undan rozi undan norozi odamlar bor bunaqa ki intrigalarga kirmasligimiz kerak bu millatni qahramonlari bor va hech bitta komil inson yo'q qahramonligini qabul qilaylik xatolarini isloh qilaylik intrigang kerak emas nima qilasan qozoqni gapirib nima qilasan o'zbekni gapirib qozoq ham musulmon o'zbek ham musulmon endi qarang man sizga bir masalada qaysidir ma'noda darddosh bo'la olayman chunki meni ham boshimdan o'tgan narsa va bugungi intervyuimizda bu mavzuga to'xtalishimiz sababi bugun hech kim bundan kafolatlanmagan va bu holatda abror muxtaraliyni kechinmalari qanaqa bo'lganligi qiziq bir maqsad qilib ko'rsatuvni ko'rimligini oshirish uchun emas bu savolim farzand yo'qotdingiz mana shu holatda nima olib chiqib keta oldi olib chiqib ketoldimi yo'qmi o'zi sizni farzand yo'qotish farzand dog'i og'ir narsa albatta olib chiqib ketolmagan desak ham bo'ladi hozir ham eslasak g'amga e, tushamiz e, farzand yo'qotish eng og'ir yuk nima deganda de, otaning e, o'g'il tobutini ko'tarishi eng og'ir yuk bu biz kitoblarda boshqa joylarda sitatalarda o'qirdikda hayotda yashaganda ko'rdik og'ir yuk u har eslaganingizda tirnaydi tuya haqida anavi hayotil hayvon degan kitob borda tuyani so'yganingizda o'pkasida teshiklar bo'lar ekan o'sha teshikka qarab nechta farzandi o'lgani bilinar ekan farzandi o'lganiga tuyaning o'pkasi teshilar ekan endi inson bizda buni albatta musibat sifatida hayotimizda yashab ko'rdik alloh taolo qur'oni karimda musibat bilan sinashligini aytgan ya'ni valaannau Hmm, ya'ni sizlarni albatta albatta imtihon qilamiz nima bilan farzand molu mulk bilan musibatlarni ichida og'iri o'sha farzand musibati eng yaqiningizni yo'qotishingiz ota onani yo'qotsangiz u ham musibat katta musibatlardan yes. lekin u haqiqatda tabiiy dunyodan o'tish bor lekin farzand yo'qotish og'ir u undan chiqib ketish qiyin masala lekin man farzandga e, e, -19 bolajonman o'n sakkiztami o'n to'qqizta bolam bor <laughs> o'zingizdan e, mubolag'a <laughs> qilib aytyapman hmm. akamni qizi o'g'li farzandini e, opamni o'g'li qizi farzandini kim qarindoshim bo'lsa bir borsam ikkita uchtasini olib ketib e, uyga olib kelib tarbiya qilganman hozir ko'pchiligi katta bo'ldi turmushga berganimiz uylantirganimiz bo'ldida bolalar bilan chalg'ishim bor lekin eslasangiz baribir esingizda o'sha o'pka teshilganligi bilinadi bugun shunaqa holatga tushmasin hech kim lekin tushganlarga nima tavsiya qilasiz bu holatni yengish uchun bu holatni yengish uchun o'zi yengib bo'lsa agar asli yengib bo'lmaydi lekin savob umid qilinadi qiyomat kunida payg'ambar alayhisalotu vassalomni hadislari bor qiyomat kunida musibatga uchragan odamlarga shunaqa ajr mukofot beriladi boshqa odamlar yo olloh bizga ham shu musibatlarni bersang bo'larekan deb havas qiladi bu dunyo vaqtincha albatta u o'g'limiz bizni qiyomatda kutib oladi allohdan umidimiz orzuyimiz katta jannat eshigiga borish o'sha joyda bizni olib kirishligini umid qilamiz e, mana shu umidlar bizni qutqaradi payg'ambar alayhissalotu vassalom dunyoda inson erishishi mumkin bo'lgan musibatlarni deyarli barchasini ko'rganlar deyarli barchasini bittasi ibrohim degan o'g'illarini ikki yoshligida boy berganlar qo'llari bilan qo'llarida vafot topgan shunda ko'zlaridan yosh chiqqan sahobalar so'ragan yo allohnin rasuli siz hammi deyishgan siz ham yig'laysizmi deganda payg'ambar alayhissalom qalb mahzum bo'ladi ko'z namlanadi yoshlanadi lekin mana bu til robbini g'azabini keltiradigan gapni gapirmaydiean biz jazovaga tushmasligimiz kerak ilk imtihonda o'zimizni ushlashimiz kerak biz ollohnikimiz baribir ollohga qaytamiz deyish kerak mana shunda eng katta ulkan ajrga ega bo'linadi bizni xotirjam qiladigan narsa shu shu gapni eshitganman mani ham shu narsa xotirjam qilgan ey xudo adajonim kesinlar oyijonim kesinlar keyin kiraman jannatga bo'lmasa kirmayman deydi u begunoh farzand o'lganda deb de mirzabek holmayde manga dalda berganda shunaqa shu gapga shu voqeaga shunaqa nihoyaga hadis oyat bormi shu adajonim onajonim kelsa keyin kiraman deb jannat eshigiga kirmayman deb turarkan bor bor o'sha janoza namozida agar yoshi ulug'lar o'tsa boshqacha duo o'qiladi agar o'sha balog'atga yetmagan bola dunyodan o'tsa ollohim shu bolani manga jannatda farot qilgin deyiladi farot shu siz aytayotgan farotni ma'nosi shu ota ona jahannamga tashlanadigan bo'lsa jahannamni eshigiga turib oladi kirgizmay allohim deb jannatni eshigiga borib shu kirmasa kirmayman deb turib oladi albatta ota ona iymon bilan o'tgan bo'lishi kerak ota ona kofir bo'lsa bola bilan o'rtada meros aloqasi uziladi lekin musulmon holda o'tsa ba'zi gunohlari bo'lsa shu jahannamga ketib qolish ehtimoli bo'lsa o'sha farot ma'nosi eshikda turib olib yo robbim ota onamni kirgizmasan kirmayman deb turadi bu anaqasi bor sahih rivoyat albatta ho'p savollarim aslida yakunga yetdi muxlislardan mingdan oshiq savol kelgan bu odamlarni bizni ko'rsatuvga balkim sizga sizni javoblaringizga bo'lgan e'tibordan xursandchilik bo'ladi lekin juda judayam siyqas chiqib ketgan bitta savol bor boya yuqorida aytganimdek mani savolimma sizni javobingiz muhimroq tomoshabinga dedim mu savolni sizga ham bermoqchiman juda ko'p boshlovchilar yoki mana shunaqa kanallarda shu savol berilgan eshitganman o'zim ham yoqtirmayman bu savolni lekin man ham berganman avvalam ha, sizga shunaqa imkoniyat berilsa shunaqa xabar berilsaki siz falon kuni falon paytda o'lishingiz aniq iymon keltirishdan tashqari qaysi so'nggi so'zni aytgan bo'lardingiz va qaysi so'nggi amalni qilgan bo'lardingiz ho'p e, bu xabar kelgan bizni sochimizga soqolimizga ah, oq tushgan yuzimizga ajin tushganda uji bizni o'limimiz ko'z bilan qoshni e, orasida bo'lib qolganligi ge, aniq e, ba'zi rivoyatlarda o'sha şey, o'ng tomonga salom berib chapga ulgurmayman e, mana shunday yashash kerak degan musulmonni qadarida shu qaysi kalimani aytish emas qaysi holatda turish muhimroq iymonli holatda yaxshilik ustida chunki inson o'lgan holatida tiriladi nima bilan shug'ullanib turgan bo'lsa o'sha bilan tiriladi ulamolar aytadi siz ollohni nazdida qanday maqomda ekaningizni bilmoqchi bo'lsangiz hozir nima bilan mashg'ulsiz shunga qarang degan sizni olloh o'zi mashg'ul qilib qo'ygan narsa bilan sizga baho beradi agar allohni diniga xizmat qilish xalqqa millatga xizmat qilish yetimni boshini silash e, bevaning holidan xabar olish kambag'alni e, ishiga bakor kelish shunaqa ishlar bilan shug'ullanayotgan bo'lsangiz allohga hamda ayting o'lim shuni ustida keladi chunki doim shundasizda siz doim masalan shu savolingizga e'tiqodda javob bor masalan ateist guruhlar aytadi qani adolat deydi ozgina dunyodamish oltmish yillik umrda allohga kufr keltirgan odam abadiy jahannamda yonarmish qani adolat oltimish yil kufr keltirdimi oltimish yil yondirsin bo'ldi adolat bo'lsin inson taqdiri insonni e, falsafasi shundan iboratda buni ulamolar aytadiki yo'q o'sha oltmish yil kufr keltirgan odam tavba qilmay dunyodan o'tsa unga agar olti yuz ming yil umr bersa ham o'sha kufrni davom etardiu uni kufri abadiy bo'ladi abadiy kufrini alloh taolo uni o'zidan izhor qilgandan keyin abadiy jahannamda azoblaydi siz bilan bizni hayotimiz abadiylikka e, moyil ya'ni albatta abadiylikka o'tamiz abadiylik insonni hayotida bor hayotingizda bor siz qurgan uchastkangizda necha yil yasha olasiz yuz yilga bormaysiz qurib yashaganingizda lekin uyingiz uch yuz yillik nimaga quryapsiz uch yuz yil sizda abadiylik tushunchasi bor o'zigiz xohlaysizmi yo'qmi shunaqa abadiy yashayganga o'xshaysiz u e'tiqod u biz o'sha şey e'tiqodimizda abadiylikka yaxshilikni niyat qilsak man bugun qilaman bo'ldi emas ertaga ham umr bo'lsa qilaman indinga ham shu umr bo'lsa qilaman desak o'sha vaziyatda jonimizni olsa orzuyimiz shu o'zgarib qolishdan alloh asrash kerak payg'ambar alayhissalom aytadilarki la havla jannatning xazinalaridan deganlar jannatning xazinasi sizga jannatda xazinasi kerakmi shu kalima ma'nosi nima islomda quruq kalima emas islom kalimaning ostidagi ma'nosidagi mohiyatga bog'liq la havula nima degani desa o'zgarish yo'q vola quvvata quvvat yo'q illo ollohdan endi buni e'tiqodiy ma'nosi bor havul o'zi bu ham quvvat o'zi o'zgarish masalan bir vaziyatdan boshqa vaziyatga o'zgarib qolish hovul bu havul gunohni qilmaslik uchun havul kerak savob amallarni qilish uchun quvvat kerak gunohdan to'xtashga quvvatim yo'q savob ishlarni qilishga quvvatim yo'q illo Alloh bersa bo'ladi jannatni xazinasi bu demak hozirgi savolingizga eng mantiqiy shar'iy javob bu nima biz gunohdan saqlanib savobni qilib gunohni qilmaslikni niyat qilib savobni doimiy qilishlikni niyat qilib o'limni kutib turishimiz kerak ibodat ham bor buni ichida e, savob shu savob butun yaxshiliklar chunki bir kuni azroil keladi mana bir she'rni o'qib berdimu siz ham eshitgan bo'lsangiz kerak o'lim asli go'zaldir parda ortidan xabar go'zal bo'lmasa vafot etarmidi payg'ambar o'shanda shu jumlalar bor ya'ni o'lim baribir keladi asli go'zal o'lim siz bilan bizni maqsadimiz abadiy jannatmi o'lim bo'lmasa jannat yo'q u jannatga kirish uchun o'sha o'limga tayyor turish kerak azroil alayhissalotu vassalom kelganda tayyor turish kerak tayyor doim tayyor kommunistlar buni o'g'irlagan pionerga bud gotov будьвсегда готов dedirardiyu asli shariatni gapi bu hozirgi eslab o'tgan to'rtligingizni sal to'liqroq varianti bormi eshitsak she'rni

betlardan ergashib muxlis bo'lganlar uchun alohida abur chiroyli she'r eshitamiz marhamat najib fozilni she'ri o'lim haqida visol deb nomlaganman man o'zi nomlanishida o'lim asli go'zaldir parda ortidan xabar go'zal bo'lmasa vafot etarmidi payg'ambar o'lim asli visoldir qullikning toji sajda sajdali o'lim bilsang yor diydoridan mujda eshikma eshik yurib so'ng eshikda o'lish bor har ostonada yig'lab oxirida kulish bor o'lim aslida bayram boshqa bayramni unut kelajak azroilni pokiza holingda kut o'lim aslida go'zal parda ortidan xabar go'zal bo'lmasa edi o'larmidi payg'ambar yuqorida kelajak azroilni pokiza holingda kut degani o'sha savolingizni savolingizniulminats javobi shu azroil keladi kelmaslikni iloji yo'q pokiza holda turishimiz kerak iymonimiz pokiza qalbimiz pokiza vijdonimiz pokiza iloji bo'lsa badan pokiza turishi kerak shuning uchun tasavvuf ahillari doim tahoratda yurishni aytadi ba'zi rivoyatlar bor hojatxonadan chiqqanda tahorat qilgungacha bo'lgan masofada tayammum qilibol deydi ya'ni suv yo'q u masofaga tayammum sizni namozingizga yaramasada jon chiqib ketib qolishi mumkin betahorat ketib qolma deydi shu savolingizga shuni javob demoqchi edik bu javoblar bu she'rlar sizlarni ham o'limga olib kelganda tahoratda iymonda e'tiqodda ibodatda yakun topishini tilakdosh bo'laman avvalo umringiz uzoq bo'lsin ulgurib qoling ulgurib qoling ulgurib qoling ulgurib qoling va o'sha natijada mana shu savol javoblarimiz mana shu fikrlar mana shu to'rtliklar ozgina bo'lsa ham hissasini qo'shsa biz maqsadga yetgan bo'lamiz siz tomoshabinlar siz muxlislar tarafidan yo'llangan savollarga o'tamiz abror muxtaraliydan qisqa lo'nda javob kutamiz bu ular bilan vaqtimizni qizg'anishda emas aynan savollarni ko'pligi uchun iltimos qilgan bo'lardim to'g'ri qabul qilasiz abror aka qisqa qisqa javob beraverasiz man savollarni o'qirman ana shu kamera aynan siz uchun javoblaringiz uchun xizmat qiladi <türüz> ko'rsatuvimiz hamkori tashkent restorani bu nima deyayotganlarga bu oilaviy taomgoh eng mazali taomlar aynan siz uchun tashrif sizdan xizmat bashkent restorani <laughs> facebookdan instagramdan youtubedan hammasidan umumiy qilib kelgan savollar birma bir <laughs> o'qib o'qiveraman assalomu alaykum ustoz iltimos olloh yo'lida o'qing debdilar ho'p bo'ladi ustoz rossiyada ishlayman musofirlar <laughs> yurtidan ya'ni musofirlar o'sha yerda demoqchilar yurgan birodarlarimizni hamma hammasini bitta yaxshilab duo qilib bersangiz vatanimni juda judayam sog'indim deb ko'z yoshlik smailkni jo'natibdilar duo qilibaranish vaalaykum salom rahmatullohi va barakatuh o'zi barcha musofirda yurganlarni har doim har namozda imkon qadar har suhbatlarda duo qilamiz o'zi odatda musofirda yurganlar bizni duo qilsin chunki payg'ambar alayhissalom musofirning duosi ijobat deganlar e, va biz ham albatta duo qilamiz sog' salomat ahlilaringizga e, ulkan g'animatlar bilan qaytib kelishingizni alloh nasib qilsin yurtga bo'lgan sog'inchingizni alloh taolo qondirsin farzand zurriyotlaringiz ota onalaringizni xursand qilib ularni ko'zini quvontirib bu mamlakatni ham rivoji uchun hissa qo'shishligingizda alloh taolo o'zi yordamchi bo'lsin rahmat pardayeva muhayyo yozyoptilar assalomu alaykum savolimni o'qing iltimos bir narsani o'ylab qolaman domla siz shu domlalik darajasiga yetguningizga qadar gunohingiz uchunc gunohingizni kechirolmagan paytlar bo'lganmi yoki siz tug'ilibboq ilm olganmisiz hamma banda jumladan domlalar ham va siz ham mana shu qilayotgan ishingizga qadar qaysidir gunohingizni kechira olmaganmisiz deyaptilar ho'p gunohlarim ko'p ularni kechirish kechirmaslik manga bog'liq emas alloh subhana va taolo kechirishligini umid qilaman albatta tug'ilgan zahoti olim bo'lmaganman balki onani qornida qornidagi olimidim bunaqa savolga sal kritika qilib aytyapman hozir ham olimemasman o'zi aslida ilm o'qidik ha o'qish man shunaqa muhitga tushib qoldim o'zi man deb gapirishlikdan hijolat qilamanda bizga aloqasi yo'q <laughs> buni allohni qadari siyosiy muhitda katta bo'ldim juda katta ixtiloflar bo'lardi shularni ichida badiiy adabiyot <laughs> jahon adabiyoti <laughs> sharq adabiyotini o'qiladigan muhitda katta bo'ldim yoshligimda katta katta kitoblarni yod olganman kitoblarni o'sha murod muhammad do'stni kitoblarini abdulla oripovni yillar <laughs> armoni kitobini erkin vohidovni asarlarini va jahon uh, adabiyotidan o'sha şey, prospor meremi e, kapitan sant ekzuperi mark tven e, boshqa ko'p jahon uh, adabiyoti dostoyevskiy tolstoy e, viktor gugo kafka boshqalarni asarlarini o'qib katta bo'ldim maktabda ham yaxshi o'qiganman harakat qilganman chunki onamni uh, do'stlari yaqin sinfdoshlari bizga dars berardi onam xafa bo'lib qolmasin deb yaxshi o'qirdim yoshlikda endi bolalik onam bilan ko'rishganda e, o'g'lingiz yaxshi o'qimayapti desa xafa bo'ladilar deb qattiq o'qirdim yaxshi o'qirdim zehnim ham yaxshi bo'lgan shekilli darsni yaxshi tinglasangiz oltmish foiz dars tayyor degani o'zi uyga kelib o'n foiz yigirma foiz bilan borib topshirardim ba'zi fanlarni o'qiganimda aytardimki shu fan kerak bo'larmikin hayotimda deb masalan e, markisni kapitalini o'qiganman leninni revolyutsiyaga olib borish kerak bo'lgan yo'nalishlarni o'qiganman bular kerak bo'larmikin deganman keyinchalik kerak bo'ldi ya'ni botilga qarshi mijoalarda ularni o'qiganligim kerak bo'ldi shu shu toifalarni tarafdorlari o'zi o'qimagan kitoblar o'qimagan o'qishda davom etyapmiz undan harakat qilyapmiz xatolarimiz ko'p cool. xatolarimiz man bilan olloh o'rtasida sir qola qolsin chunki sizga aytganim bilan meni kechirmaysiz kechirganingizni foydasi ham yo'q olloh kechirsa foydasi bor shuning uchun e, ha kechirilishini umid qilgan gunohlarim ko'p olloh kechirsin tushunarli keyingi savolni hadji deb yozilgan nikosli odam jo'natgan bu sizga yoki menga tegishli lekin sizni suratingizn tagiga qo'yilgan savol maslahat bu jibriqqa yo islomni tanla yo shou biznesni debdilar mana shu savolga munosabatingiz agar manga aytayotgan bo'lsangiz hop u o'sha bolaga ham maslahatim Masz yo erkak bo'l yo chekaroqda tur manga bo'lsachi bu savol siz o'ziz javobini berasiz abror aka javob abror aka bahs va suhbatlaringizda kibr borligini sezasizmi yoki kibr ham ustunlikka yordam beradimi ansorlar deb yozibdilar ho'p kibrni tarifiga ko'ra agar kibr bo'lsa allohga tavba qilaman kibr nima payg'ambar alayhissalotu vassalom e, e, bir kuni aytdilarki qalbida zarra qadar e, kibri bor odam jannatga kirmaydi dedilar shunda abu bakr siddiq roziyallohu anhu aytdilarki yo ollohnin rasuli man axir kiyimimni eng go'zal bo'lishligini otimni eng go'zal bo'lishligini xohlayman ya'ni odamlar ichida eng yaxshi narsani e, kiyib yurishni xohlayman deganda payg'ambar alayhissalom laysa zalika deganlar bu bumas deganlar kibr bumas gapingizni o'tkaza olishligingiz odamlarni ichida sizni odamlar eshitishligi kibr emas u u boshqa narsa u sizni ko'zingizda siz, siz, siz ta'riflagandek emas u u insonni bir o'zgachaligi sizda ham bor u payg'ambar alayhisalotu vassalom buni kibr emas dedilar hop kibr nima al kibru va -haq, dilarkibr haqni tan olmaslik manga bitta odam haqni gapirsa haqligini bilib turibman yuzda yuz tan olmasdan so'z o'yini qilsam kel bahslashaylik desam yo'q la'natlashaylik desa u kibr u chunki haq ro'bora o'ziga chiqyapti tan olmayapti kibr u ikkinchisi insonni olloh yaratgan xilqatini ustidan kulish bu semiz ekan bu oriq ekan bu choloq ekan bu ko'r ekan deb kulsa u kibru lekin buni metaforalari bor bir odamni e, bo'yib pastligini ko'rib e, katta odamlarga sakrasa aytishi mumkin Sen o'zing jimmittakkina bola ekansan sakrama unga polonchiga sakramasan seni bit pachaqing chiqarib qo'yadi desa u kibr emas u u haqiqatda solishtirish bo'ladi lekin kibr agar manga bir odam haqni aytsa tan olmayotgan bo'lsam suhbatlarimda shu bo'lsa tavba qilaman ayting aniq bo'lsin u kibr bo'lsa tavba qilaman lekin o'zimni tutishim kimgadir shunaqa yoqmaydigan holat bo'lsa nima qilayn man shunaqaman o'zgara olmaymanki sizga o'xshab turlanolmaymanki man anai parazit emasmanki xotinni kiyimini kiyib olib to'yda xotincha uh, -nice ashula aytadigan odam emas man erkakman va jamiyatda erkak bo'lib yashashni tarafdoriman xato xato qilish xususiyatim bor farishta emasman qanotim bor deb davo qilayotganim yo'q lekin o'rtada siz bilan men bilan huquqlarimiz tengligini ba'zi masalalarda erkinroq gapirishni bu xususiyat bir so'z bilan kibrli emasman demoqchisiz kibrli bo'lish bu kufr bu kibr alloh subhana va taoloni sifati kibriyolik mening sifatim kibriyolik mening izorim kim talashsa mazasini qochiraman degan alloh taolo olloh bilan uni talashib bo'lmaydi ya'ni istilohiy ma'nodagi ki kibrni aytyapman odamlar bir shu yerda bir narsani ilmiy narsani aytib ketay har bir lug'at borku ki, lug'at kibr degan lug'atni lug'aviy ma'nosi bor istelohiy ma'nosi bor uchinchisi urfiy ma'nosi bor odamlar tushunadigan ma'nosi bor qaysinga ko'ra biz baho beramiz desa istilohiy ma'nosiga ko'ra baho beramiz o'sha istilohiy ma'nosiga ko'ra kibrga tushmasangiz odamlar tushungan kibr lug'aviy ma'nodagi kibrni zarari yo'q chunki ba'zi o'rinlarda al kibru li ahlil kibri sodaqatun degan asar bor bu tobiyinlardan kelgan asar ya'ni sizga katta ketgan odamga katta ketishlik sadaqa u kibr emas u chunki sizga kibr qilyaptimi osmondan kelyaptimi siz xo'p desangiz sizni oyoq osti qilib tashlaydi andishani otini qo'rqoq deb oladi haqqingizni talab qiladigan o'rinda haqqingizni talab qilishlik kibr emas kibr emas inson insoniy e, hurmatini joyiga qo'yish kerak u kibr emas u kibr shaytonda bo'lgan şaytan shaytonni shayton bo'lishligi kibr sabab bo'lgan ilm emas odamlar aytyaptiku a shaytonda ham ilm bo'lgan yo'q yolg'on mana shu gapni e, tagiga chizib gapiryapman shayton odamdan olim bo'lmagan odam shaytondan olim bo'lgan qur'onda oyat bor nas bor matn bor odamni alloh taolo olim qildi keyin farishtalarga sajda qil bunga dedi o'sha farishtalarni ichida shayton ham bor edi shayton odamga sajda qilmadi nimaga odamdan sajda qilishlikdan yuz o'girdi kibrga ketdi o'sha yerdagi kibr nima edi haqni ko'rib tan olmaslik edi ana demak lug'aviy kibr ba'zan joiz bo'ladi odamlar tushungan kibr boru siz o'zingizni e, obro'yingizni saqlab o'tirishingiz e, birovdan gap yeb qolmaslik uchun harakat qilishingiz yani, bekordan bekorga birovga haqqingizni oldirib qo'ymasligingiz bu joiz bu ba'zan vojib bo'ladi ba'zan sadaqa bo'ladi shu lekin haq kelgan paytida uni tan olmaslik kibr o'sha istilohiy ma'nodagi kibr bo'lsa allohni panohini so'rayman bu mutlaqo joiz emas bundan shaytondan qochgani singari qochamiz tushunarli assalomu alaykum aburul aka toshkent shahridan fazliddinman savol sajda surasi uchinchi oyat sabba surasi qirq to'rtinchi oyatni tushuntirsangiz yangitdan suhbat boshlaymizda unda ancha gap u gap bu yerda makka ahli faqat muhammad payg'ambarimiz borganligi ma'lum undan oldin u yerga olloh tomonidan payg'ambar kelmagan bu oyatlarni tushuntirsangiz agar makkaga makka ahli muhammad payg'ambardan boshqa payg'ambarimiz kelmagan bo'lsalar unda kabani kim qurgan yoki qur'ondagi oyat xatomi iltimos aniq javob bersangiz bitta qisqaroq javob bera olsangiz bering ho'p unda oyatni o'zini ochaylik birinchi ho'p qaysi sura dedilar sajda surasi sabba saba ab hozir ho'p sajda ketaka ketyapmiz ho'p sajda suratidagi surasidagi uchinchi oyatda audu billahi mina shaytonir rojim mat oyatini so'rayapti ekan bu kishi ya'ni sizlarga biz payg'ambar a e, bir payg'ambar e, yuborganimiznisizlarga biz payg'ambar jo'natdik bu payg'ambardan oldin bir payg'ambar kelmagan edi sizlarga ogohlantiruvchi kelmagan edi bu e? e, sizlarga, sizlarga bir ne'mat bo'lsin Ha? odamga bir ogohlantiruvchi kelmasa adashib ketsa o'ziga zarar sizlarga ogohlantiruvchi kelmagan muallim kelmagan sizlarga bir ustoz jo'natyapmiz bir payg'ambar jo'natyapmiz shoyat hidoyat topsanglar deb alloh taolo bu ne'matni minnat qilyapti bu kishi so'rayaptiki "Xo'p, undan oldin payg'ambar kelmagan bo'lsa kabani kim qurgan deyaptilar savol bir ma'noda o'rinlik lekin bu oyatda sizdan oldin ularga payg'ambar kelmagan degandagi de ular olmoshi payg'ambarimizning qavmi quraysh xolos payg'ambarimiz tirik ekanlar tirik odamlar haqida aytyapti alloh taolo payg'ambarimizni inkor qilayotgan odamlar masalan abu jahlga aytyapti oyat abu lahabga aytyapti osibni voilga aytyapti payg'ambarda payg'ambarni inkor qilayotgan odamlarga sanlarga payg'ambar kelmagan edi avval payg'ambarlar kelganda sanlarga kelmagan edi yetib kelmagan edi endi yetib keldiki shoyat hidoyat topsalaring shunga ergashib ergashmasang halok bo'lasan degan ma'noda ikkinchi ham balki ikkinchi qaysi suraydi saba qirq to'rtinchi <laughs> oyat bu ham shunaqa u E, yosin surasida ham bor bu oyatlar qirq to'rtni ochamiz hozir balki sz sizga tushunarli bo'ldi siz ya'ni sizdan oldin payg'ambar kelmagan degani to odam alayhissalomgacha emas o'sha qavmga kelmagan <laughs> <laughs> qurash qavmiga kelmagan qirq to'rtinchi <laughs> oyat <laughs> <Ayet. gülüyor> payg'ambarimizga aytyaptida de? ya'ni ularga makka mushriklariga ular dars qila oladigan ya'ni ta'lim oladigan bir kitob jo'natmadik deyapti olloh taolo quraysh ya'ni quraysh ahliga biz bir payg'ambar jo'natmadik minqoblik sizdan oldin ya'ni qobil aka sizdan oldin bir payg'ambar jo'natmadik minnadir ularni ogohlantirsa u kim edi desa aynan o'sha şey, makka ahillariga aytilyapti vaholanki kaba muazzamani ibrohim alayhissalom qurdilar bu ma'lum kaba muazzamani ismoil alayhissalotu vassalom qurdilar bu ma'lum payg'ambar alayhissalotu vassalomning avlodlari ichida rasulullohdan oldin ismoil alayhissalom payg'ambar undan oldin ibrohim alayhissalom Peygamber aleyhi salatu ve salam Muhammed ibn Abdullah ibn Abdümenef ibn Haşim ibn Kâb, ibn Luay ibn Galib ibn Fehir ibn e, Fehir ibn e, Fehir'de araştım. E, Fehir uzu Kureyş. bu fehrni qurash e, qabilasi payg'ambar alayhissalotu vassalom qabilasi hoshimiylardan fehr ismoil alayhissalotu vassalomga nasabi bo'ladi bularni ichida makka mukarramiga kelgan zot iso ismoil alayhissalom ibrohim alayhissalom e, tarixlarda bor odam alayhissalotu vassalom ham kelganlari bor arafot tog'i deyiladi arafot qanaqa tog' edi odam alayhissalom bilan havvo onamiz uchrashgan tog' edi ular kelishgan demak bu mutlaq payg'ambar kelmadi degan ma'noda emas o'sha payg'ambarimiz vahiyni olib kelgan paytida qurayishga xitob qilyapti alloh taolo sizlarga boshqa payg'ambar kelmagan edi keldi ne'mat bu o'rganmaysizlarmi itoat qilmaysizlarmi degan ma'noda ma'nodau ham shu quraishni uh, ota bobolari ham ogohlantirilmagan yo'qki masalan payg'ambar alayhissalotu vassalomning dadalari abdulloh onalari omina ular haqida ba'zi odamlar musulmon emas deydi nimaga payg'ambar kelmagan biz aytamizki ahli fitrat bo'lgan ular nimaga chunki payg'ambar kelmagan alloh taolo qur'ondakun hatto degan biz payg'ambar jo'natmasdan hech bitta qavmni azoblovchi bo'lmadik degan ular ahli fitrat bo'ladi alloh tavhidni so'raydi ulardan ulardan namoz so'ramaydi ro'za so'ramaydi zakot so'ramaydi chunki payg'ambar kelib shariat olib kelmaganda ularga ularni aqli allohni yagonaligini topishi shart alloh taolo bizga aql berdi bu aqlni xususiyati allohni yakkaligini topa olish kerak payg'ambar kelmasa ham payg'ambar katta ne'mat bu oyatda ne'matni zikr qilyapti axir keldiku sizlarga ustoz keldiku demoqchida keyingi <laughs> savolga o'taeraymi rustam mutalov assalomu alaykum hokaa abror aka men solixon domlani ma'ruzalarini eshitib turardim lekin u kishidan nima xatolik o'tdiki ishdan olindilar oydinlik kiritib bersangiz rahmat debdilar rustam mutalov solixon domla to'g'rilarida man avvalroq gapirgan ekanman bu hozirgi hodisalar to'g'risida munosabat bildirmadim chunki imkoniyat ham bo'lgani yo'q bunaqa savol ham bo'lgani yo'q savol egasiga alohida tashakkur mavzu ochib berganlariga solixon domlani axloqi odobi e, ilmga bo'lgan e, g'ayrati tashvishi e, maqtarli darajada yaxshi havas qilarli darajada yaxshi inson u kishi man imomlar malakasini oshirish kurslarida u kishiga e, ham dars berganman juda e, e'tiborli inson yoshlari katta bo'lsada ben, ham meni ustoz ustoz qilib ja hurmatimni joyiga qo'yadilar koyudil, qayerda ko'rishsak qilgan ishlari e, da'vatlari e, aytgan gaplari e, tahlil qilib hozir uni masalasini yechadigan holat emas ha uslubda ba'zan e, ba'zi odamlarga yoqmaydigan qo'pollik ba'zi narsalar bo'lgan bo'lishi mumkin e, va shu sababdan e, yana boshqa sabablarni ham ko'rsatdi diniy idorada e, musulmonlar e, diniy idorasi matbuot xizmati e, o'sha e, noyiblik e, sifatida ishlayotgan masjidga kelmaganlarni ham sabab qilib ko'rsatishdi meni bilishimcha biroz jarima ham to'ladi u kishi o'sha e, masala bilan chetlatildilar e, buni sabablari e, boshqa mohiyati sifatida e, uni tarafdori emasman xizmat qilayotgan odam o'sha e, bir qavmni bir jamoatni mana shunaqangi qilib gapirib borishlik ham to'g'ri emas o'zi va e, xalqni da'vat qilishlikda xalqqa chiroyli e, ko'rsatish bashorat berish nafratlantirmaslik odamlarga xo'jayin singari gapirmaslik e, ularga o'shalarning e, insonlarni o'zini uzını saviyasiga o'zining doirasiga munosib shaklda gapirish da'vatchini uslubi shunga o'xshagan uslublarda ba'zi xatolar bo'lgan ehtimoli bor lekin bu xatolar u insonni obro'si sha'nini tushirib yubormaydi man o'sha avval aytgan ekanman lekin bir insonni hurmat qilar ekanmiz shariatning asoslari undan ustun turishi kerak bunga o'xshagan xatolar bilan tomon tarafdori ham emasman ba'zi imkoniyat berish kerak yana inshaalloh ishga qaytarlar xudo xohlasa lekin o'sha ish mana shu natija bilan yakunlandi duo qilib turibmiz fikrni ilgari surmadiz diniy qo'mitaga borib menmi meni gapimni himoyalash himoyalash ma'nosi mana aytyapman idoraga murojaat qilmadingiz a yo'q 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 qilmadim u masalan manga bir odam kelib shu masalada siz nima deysiz desa fikrimni bildiraman masalan bir idorani ichki intizomiy ishiga aralasha olmayman o'zbekiston fuqarosi o'laroq shu ko'pchilik savol beradi nimaga palon joyda masjid ochilmaydi piston joyda man ochilish tarafdoriman qani endi qo'limda bo'lsa ochib yuborsam lekin uni nizomi bor o'sha şey nizomga amal qilib uni qilinadi xuddi shu singari domlani ham ishdan olinishi o'zini nizomi bor lekin domlani kadr sifatida ilm tarqatadigan da'vatchi sifatida xalqni muhabbatini qozongan inson sifatida man e'tirof qilaman meni qo'limdan kelgani shu haqqiga duo qilaman assalomu alaykum domlaga hurmatim cheksiz ma'ruzalarini ham eshitib ham diniy ham dunyoviy bilimlar olaman savolim shuki yaqinda bir gap eshitdim farzand ko'rmay ajrashmoqchi bo'lgan ayol eridan mahr so'ragan toki eri bu mahrni to'lamagungacha zagsnikesmas kesishlikka ruxsat bermagan bu qanchalik to'g'ri va u mahr qanday bo'lishi kerak shunga fikringizni bildirsangiz javob uchun oldindan rahmat debdilar shunday bo'lsa ajrasish kamayadi deb qo'shib ketdilar to'g'ri aytyaptilar lekin mahr to'g'risida bir tushuncha berish kerak mahr to ajrashgan paytidagina kerak bo'lmaydi u mahr nikohlanayotgan paytida er tomonidan o'sha nikohga rozi bo'lgan ayolni jasoratiga mukofot o'laroq beriladigan mablag' bu mablag'ni ayol tomon tamam belgilaydi ba'zan bir million e, masalan ba'zan ikki million uch million so'm bo'lishi mumkin tilla taqinchoq bo'lishligi mumkin shar'iy ma'noda buni eng qisqa narxi belgilab qo'yilgan taxminan ikki million ikki yarim million so'm eng kamida qimmatini chegarasi yo'q uni belgilash kerak nikoh paytida nikohdan keyin unga berish kerak yoki nikohdan oldin berish kerak bermadi deylik nima bo'ladi ajrashyapti şey misol uchun o'zi avvalo ajrashmasin farazan ajrashdi yashamayapti nima qiladi desa hali mahrni bermagan bo'lsa er mahrni beradi majbur u belgilangan mahr bo'lishi kerakda ajrashgandan keyin xohlagan pulni aytib mana shu mahrini deyolmaydi nima uchun nikohda ikkita guvoh shart o'sha şey ikkita guvoh mahr masalasida to'polon janjal chiqsa man guvohman ha mahr belgilangan shuncha edi deyish uchun kerak to'g'ri aytibdilar oxirida mahrga e'tibor berilsa mahrni chiroyli qilinsa e, ajrashish kam bo'ladi juda ko'p o'rinlarda qizni mahri kam bo'lganligi uchun uni qo'yib yuborib yangisini olaman deyaptida de. e, mahrni to'latib qo'ysaydik miqdori belgilanganmi en mahrni eng kami miqdori belgilangan eng kamini eng kami o'sha şey, nisobni yigirmadan biri bu taxminan hozirgi kunda bir yarim million ikki million so'm eng kamida endi balandini anaqasi yo'q chegarasi yo'q qizni obro'siga e, ilmiga odobiga nasabiga qarab narxi qimmat aytishi mumkin <laughs> tabaqalanish bo'lib qolmaydimi tabaqalanish emas balki ilmga harakat bo'ladi ilmli qizlar bo'lsa yaqinda bittasini nikohini e, to'yi ichida man o'zim nikohini o'qidim qiz qori murattab qori arab tilini yaxshi biladi ingliz tilini biladi rus tilini biladi ilmiy fao ajoyib kuyov katta yani. ketgan olaman shu qizni deb nikoh paytida qiz bir kilo tilla so'radi kuyovi mazasi qochib qoldi keyin man omin ollohu akbar dedim ket yeb ichib ketaveringlar to'y bo'lmaydi dedim keyin kuyov u yoqqa aylandi bu yoqqa aylandi guvohlar bor oxiri aytdi bo'pti beraman dedi berasanda dedi u qiz bu bilan o'zini ya'ni anaqa qilmoqchi emas baholamoqhiemas baholamoqchi emas lekin qizlarimizni qadrini ko'rsatmoqchi qadrini e'tiborga olish kerakda u bir kilo tillani nikohdan keyin kechib olishi ham mumkin qarz zimmasida qolishi ham mumkin yoki naqd to'la deyishi ham mumkin u o'zlarini ishi lekin qizlarning mahrini chiroyli qilinsa mahrga munosib qiz tarbiyalanadi mahrga munosib <laughs> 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 mahr bu sut puli qalin puli emas yo'q sut puli qalin puli degan narsa yo'q shariatda mahr bor aslida agar mahrni biz e'tibor berganimizda edi ajrashishlarni taxminan oltmish yetmish foizini oldini olgan bo'lardik chunki qizni ham gapi bo'ladida qizni haydab olishlikka ki hech kimni qo'pol e, qilib aytganda duhi yetmaydi yaqinda bitta sudni jarayonini aytib berishdi işte manga sudda qaynona kelinga ket yo'qol degan bo'ldi ajrashaman degan ajrash e, sud ajrimga e, hukm o'qiyotgan paytda de, bo'pti de degan ajratamiz faqat endi bu qizni degan uyda haqqi bor degan boramiz uylarni o'rtasidan bo'lamiz kadastr qilib beramiz qizga joyi qilib beramiz sud shunaqa qiladida o'zi zaks bo'lgandan keyin xotinni haydab yuborolmaydi turgan kirgan uyiga joy qilib beradi uni haqqi bor u borligida topilgan mulk desa sud sud zalidan chiqib qaynona kelinni oyog'itagia yotdi dedi ko'zi bilan ko'rgan odam aytyapti manga kelin kechirasiz man bilmabman uzr ajrashmang turib oldi dedi oddiy mulkda bo'layotgan ish bunga bormasinda baxt saodat pulda o'lchanmaydi to'ppa to'g'ri lekin mahr ajrashishni oldini oladigan omillardan bittasi ha qizlar ham haddidan oshib ketmaslik kerak o'zi loyiq bo'lmasdan turib katta mablag' so'rashligi to'g'ri emask kuyovlar uylanolmay qiynaladi bo'ydoqlar o'zi bechoralar qiynalib yuribdi ularni ham tez uylantirish kerak lekin bu mahrda qizni gapirish xususiyati ya'ni haqqi joriy bo'ladi man buni taklif qilmoqchi edim zaks idoralarida mahr uchun alohida band ajratilsa nima beryapti mahrga uni notarialni qilib tasdiqlasa qani ajrashib ko'rsinchi yo bunaqa bunaqa sut beradigan sigirim bo'lsa sotmayman degan a bu endi qizlarni sigirga o'xshatdi deb montaj qilishadida <laughs> e, uni oldini olib qo'yay man buni misol tariqasida aytyapman qiz e'tiborli haqqi bo'lsa o'sha mahr sobit qilinsa ajrashish kamayadi lekin faqat ajrashayotganda mahr so'ralmaydi nikohda so'raladi berish kerak naqd berish kerak qo'lida qizni qo'lida bo'lishi kerak u tushunarli ho'p yana boyagi savolga qaytadigan savol ekan yani, davomi kerakli manimcha savol kibr qanday kibrni qanday bilsa bo'ladi kibrli insonni debdilar <laughs> u savolga javob berdingiz keyingisi qiziqroq manimcha ko'pchilikka qo'sh qotil bitta savolda kelgan ekan jamshid aka qo'sh xotinlikka qanday qaraysiz siz fikringizni bilmoqchi edik fhdoda o'qib qonuniy turmush o'rtog'i bo'lsa yana shariy nikoh o'qitish mumkinmi mumkin bo'lmagan holda ikkita uchta ayol bilan yashash qonunimizga to'g'ri kelmaydi fikringiz ho'p bunda meni shaxsiy fikrim yo'q qur'oni karimni payg'ambar alayhisalotu vasalomning ta'limotlarida ko'p xotinlilikka ruxsat bor bu shariat nuqtai nazaridan aytyapman bizni o'zbekiston qonunchiligida e, ko'p xotinlilikni e, qonunimiz tasdiqlamaydi ya'ni nikoh o'laroq tasdiqlab bermaydi endi nima qilinadi desa o'zi odatda shariatning ko'rsatgan kurs ko'rsatmasi ko'p xotinlilikka targ'ib qilmaydi targ'ib hamma ikki xotinni ikkitadan xotin olsin uchta to'rtta bo'lsin deb targ'ib qilmaydi nimaga buyruq emas bu ruxsat nima degani zarurat tug'ilgan paytida bunga murojaat qilish mumkinligini aytadi shariat ham zarurat tug'iladiyu qanaqa zarurat tug'ilishi mumkin masalan bir ayolni oldingiz farzand ko'rmayapsiz qo'yib yuborgingiz ham yo'q uni u ham sizdan ajrashgisi yo'q nima qiladi er nima qilishi kerak yechim kerak bizga yechimni shariat ruxsatda ko'rsatadi ikkinchi ayolni olsin farzand ko'rsin hayotini davom ettiraversin bunga ham qarasin unga ham qarasin ochiq bo'lsin bu bitta yechim ikkinchisi doim jamiyatlarda ayol kishi ko'p bo'lgan har doim erkaklar kam bo'lgan eng og'ir ishlarda erkaklar urushlarda erkaklar qamoqxonalarda asosan erkaklar bo'lgan endi ayollarni hammasiga bittadan uylanish kerak bo'lsa bir qancha ayol oshib qoladi ularni nima qilamiz zarurat bu aholishunoslik faniga tegishli gap bu lekin bizni qonunchilikda taqiqlab qo'yishligi ikkinchi nikoh e, qaydnomasi qabul qilinmasligi bu targ'ib ma'nosini oldini olish deb tushunish kerak meni tushuncham bu ikkinchi xotini yo'q odam yo'qmikan o'zbekistonda bor indashmayaptiyu borku rasmiy odamlarni ad ham ikkinchi xotini borlari bor indashmayaptiku bu targ'ib qilinmaydi lekin ba'zan ko'z yumiladigan masala man shu tomonni qo'llab quvvatlayman shariat targ'ib qilmagan ba'zilar manga shu e, gapimga dalil bormi deb qoldida man bahslashishlikka tayyorman biror dona hadis yo'q ikkinchi xotinga uylanishlikka targ'ib yo'q balki oyatda qur'onda alloh taolo xavf masalasini gapirgan vavahia degan qur'on bitta degan o'zi agar qo'rqsangiz degan adolatsizlikdan qo'rqsangiz bitta degan adolat <laughs> e, adolat har bitta ayolga o'zi odatda shariat talab qilgan adolat uning uyida yotish o'zi va boshqa adolatlari ham hmm, dunyoviy masalalarda jismoniy mavzularda ki, ma, kiyim ma, kechak yemoq ichmoq adolat nima desa siz xohlagan narsani sizga berish adolat deyiladi masalan bir odam qo'y go'shti yeydi ikkinchi odamga qo'y go'shti yoqmaydi bir ayolingizga qo'y go'shti berib yoqmaganga ham qo'y go'shti bersangiz bu adolat emas bu tenglik tenglikda zulm bor adolatda zulm yo'q adolat zulmni ziddi tenglik tenglik u zulmni ziddi emas tenglikda zulm bo'lishi mumkin masalan ayolingizga e, bir qop unni bo'yniga yuklab qo'yib man erkak kishiman şey, bir qop ko'tardim san ham ko'tar desangiz tenglik bu lekin ayolga zulm bo'ladi shariatda o'sha adolat talab qilindida adolat har bir insonga o'ziga munosib narsani berishlikni aytildi ko'p xotinlilik targ'ib emas tashviq emas bu jamiyatlarda zarurat tug'ilib qolsa oilalarda ko'payish bo'lmay qolsa millat inqirozga uchraydigan ehtimoli bo'lsa bundan boshqa yechim yo'q undan tashqari yana bitta gap bor bu joyda ko'p xotinlilikni islom olib kelmagan ko'p xotinlilik bo'lgan islom buni tartibga solgan oldin o'nta o'n beshta yuztagacha xotini bo'lganlar bo'lgan muqannani bilamiz yuzta xotini bo'lgan shariat keldida yuztami to'qson oltitasini taloq qilasan degan to'rttasini olib qolasan to'rttagacha ruxsat dedi chegaraladi va adolatni o'rtaga qo'ydi va shartlarni o'rtaga qo'ldi u shartlarga amal qilolmasa qiyomat kunida shol bo'lib tiriladi dedi xotinlar o'rtasida adolat qilolmasa unda aralashmasin dedi qiziq savollardan bittasi bittasi aytuvdi menga instagramda qisqa savollarda savol beryapti ikkinchi xotinni olishda birinchi xotindan so'rash kerakmi deyapti u yerda man aytdimki sizga mumkin emas ikkinchi xotin nimaga birinchi xotinidan so'rab yuradigan odam ikkinchi xotinni eplolmaydi u bu kimdandir so'rab qilinadigan ish emas u u zarurat ishi bu trend bo'lgandi bu gapimda <laughs> bu savolga javob uchun rahmat ko'pchilik o'zichu tushunib oldi adolat qilmasa nima bo'lishini degan fikrim yo'q emas ho'p keyingi savol iltimos bu savolni albatta domlaga bersangiz debdilar assalomu alaykum domla alloh sizdan rozi bo'lsin ho ijodkorlarga omad xullas savol shunday bir savol javobda umumiy javob bergan edingiz musiqa haqida musiqachilar haqida umumiy javob bergandingiz qanday musiqa joiz va qanday nojoiz musiqachilikka berilgan iste'dod ham olloh tomonidan berilgan ne'matku deb bilaman yana bilmadim shunga sizni javobingizni bilmoqchi edim javob uchun oldindan rahmat deb undovlar qo'yibdilar mansurbek mansurbek deb yozilgan salomat bo'lsinlar shu ba'zi odamlar e, e, ba'zi masalalarni so'raganda bu olloh tomonidan iste'dodku deydida de, shu iste'dod bo'lsa joiz bo'lishi kerak degan aprioriy o'rtaga solmoqchi bo'ladi apriorini bil bilasiz kant nazariyasida inson xato narsani to'g'ri deb xulosa qilib olib shuni ustiga xulosalar yasaydi o'g'irlik ham iste'dod qizlarni o'rab aylantirib boshini aylantirish iste'dod bu ham yolg'on ham iste'dod kimni yolg'onchi deyiladi bilasizmi qo'lga tushmagan yolg'onchini yolg'onchi deyiladi qo'lga tushsa u yolg'on gapirolmadiki qo'lga tushdi u u u u iste'dodli emas ekan u yolg'onchi qo'lga tushsan san yolg'onchisan yo'q qo'lga tushib qoldi u yolg'onchi emas u haqiqiy yolg'onchi qo'lga tushmaydi u demak iste'dod insonni qutqarmaydi o'sha şey iste'dod e, bu musiqaga aloqasi yo'q buni to'g'ri musiqaga iste'dod kerak oddiy musiqaga e, aniqlik kerak musiqa ba'zilar gumanitar deydi aniq fanlarga kiradi aslida musiqani bilgan odam matematik bo'lishi kerak musiqani bilgan odam rassom san'atni bilishi kerak hammasi bir biriga bog'liq ya'ni simmetriyani bilish kerak simmetriyasiz hech narsa chiqmaydi musiqada ham shu musiqada katta mafiyani o'yinlari bor bir joyda gapirdik shuni bu fanda endi katta bitta fan musiqa to'g'risida sharq musiqasi farobiylar musiqa asboblarini e, insho qilgan odamlar kashf qilgan insonlar e, musiqani aksariyati joiz emas aksariyati joizlari bor joizlari bor joizlari o'sha şey insonni shahvatini qo'zg'amaydigan uni noto'g'ri hayollarga olib bormaydigan buzg'unchilikka targ'ib qilmaydigan bo'lsa joiz ota onani hurmati vatan tuyg'usi askariy uh, askariy askari, janglarda hamma mamlakat millat elat musiqadan foydalangan jangga kirib ketayotgan odam albatta shijoatlantirilishi kerak bo'lgan o'sha takbir sadolarida do'mbira sadolari ostida jangga kirilgan musiqa bu ham to'ylarda payg'ambar alayhialotu vasalomdan hadislar bor oysha onamizga qo'y e, chalaversin deganlar bir qo'shiqchi ololmaysanlarmi deganlar shunga o'xshagan rivoyatlar bor ba'zi ulamolar musiqa mutlaqo harom degan gapga raddiya degan kitoblarni yozishgan va unda ancha dalillarni keltirishgan buni umumiy ma'noda shu umumiy ma'noda gapiramiz umumi boshqa iloji yo'q qaysi musiqa harom qaysinisi halol sanab ulgur bo'lmaydiki ulgur bo'lmaydi bizda segohlar bor shular shu şu segohlarni birinchi tashkil qilgan ya'ni ıı, kashf qilgan ijod qilgan odamlar zikri ilohiy deb anaqa qilgan tasavvufdan paydo bo'lgan endi ovozni yani, o'xshatib bera olmasligim mumkin zikr halqalarida segohlar paydo bo'lgan masalan qodiriy tariqasida bir zarb ikki zarb uch zarb degan zikrlar bor masalan hu olloh hu olloh oh, deyiladi olloh hu degani u hu. huva olloh degani bu bittasi ikkita zarbligi bor ho o olloh ho ho olloh smmetri bormi bor musiqiy fon bormi bor uch zarbligi bor ov u hu olloh bu jahliy zikrni e, ko'rinishi buni mana shu zikrlardan chiqqan seygohlar yaxshilab eshitsangiz zikr bor tagida bularni man targ'ib qilmoqchi emasman lekin joiz musiqani asli tagi o'sha e, zikrlardan qiroatlardan e, tashkil topganligini ko'rish mumkin yevropa musiqasini qarasangiz unda boshqa endi u yevropa musiqasi qadan chiqqan cherkovdan chiqqan musiqa cherkovda cholingan betxovenlar cherkovni odamlari Mozartlar cherkovni odamlari cherkovda bastalangan musiqalar o'sha protestant harakatlaridan keyin cherkovga dinni qamab qo'yilgandan keyin tashqariga chiqib ketib jilovlanmay ketdi keyin o'sha replar keyin o'sha roklar jazlar hammasi tashqariga chiqib ketdi musiqani jilovlab bo'lmay qoldi hozir butun dunyoda insonlarni jazovaga solish uchun musiqalar ishlab chiqariladi jazovaga solish uchun musiqalarni gersi ko'tarib qo'yilgan o'zi to'rt yuz o'ttiz ikki edi meni bilishimcha butun dunyo bo'yicha musiqaning gersi to'rt yuz o'ttiz ikki edi hozir to'rt yuz qirq qilib qo'yishgan hammasini qaytadan cholishdi ham sanatalarini betxovnni ham ya'ni sanatalarini hammasini qaytadan to'rt yuz qirqinchi gera cholishdi to'rt yuz qirqinchi gers insonni qop, jazobaga soladi eshitaversa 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 o'zini osib qo'yadi oxiri borib ruhiy bosim o'tkazadi odamga zon qamoqxonalarda odamlarni azoblash uchun musiqadan foydalanishadi gersni baland qilib qo'yib to'rt yuz ellik gers qo'yib qo'yib sizni xonaga qamab qo'ysin og'zi buningizdan qon chiqib ketadi yomon narsa bu musiqa qurol bu butun dunyoda hozir globalizm degan yangi siyosat bor pasportlar pullar e, mamlakatlar chegaralar hammasini yo'qqa chiqarmoqchi butun dunyoni sanal dunyoga aylantirishmoqchi bitta e, mamlakatga aylantirishmoqchi shular odam qirishi bilan shug'ullanyapti spid alohida tarqatilyapti viruslar alohida tarqatilyapti bular ilmiy isbotlangan narsalar gers orqasida mafiya bor musiqa odamni jazabaga soladi bu trimadolga o'xshagan lirikaga o'xshagan tabletkalar musiqa bilan kayf beradi buni orqasida katta mafiya bor buni fitna nazariyasi deyishi mumkin odamlar lekin izlab ko'rishsin aytayotgan gapimiz bo'sh gap emas demak musiqani joiz jihati bor o'sha joiz jihatiga indab bo'lmaydi shariat uni tasdiqlaydi nojoiz jihati ko'p lekin keyingi savolga o'tsam maylimi mm -hmm. assalomu alaykum -e fozilxo'jani qamatib bolasini o'ldirib ko'nglingiz to'ldimi yana qancha musulmon o'zbek farzandini qamatishingiz qamatmoqchisiz sizni quloq deyishsa ishonmas edik amin bo'ldik savol oxiratda shuncha qilgan harom ishlaringizga qanday javob bermoqchisiz domla deb so'roq qo'yib qo'yibdilar arslon polvonov hmm. arslon polvonov nomlari biroz boshqacha ekan menimcha mushuk qo'rqoq e, bo'lsalar kerak asli bu gapni yuzma yuz kirib savol berishlari kerak man ko'p joyda shuni e'lon qildim fozilxo'jani yetti yarim yilga qamalishligidan e, man mahzun bo'ldim oilasiga hamdardlik bildirdim onasini qo'liga katta bitta xatni yozib berib o'qitishib videoga ovozlikka olib tarqatishdi ona bechora nima bo'layotganini bilmaydi keyin man chiqib gapirdim jonli efirda qo'limni ko'rsatdim mana qo'l man erkak kishiman aytgan gapim otilgan o'q ok. gapimga javob beraman yana shu mushuk chillashirovga aytib qo'yay mana qo'l qo'yaman agar fozilxo'jani qamalishligida yarim chiziq meni arizam boshqa narsam bo'lsa qo'limni isbotlaydida kesadi roziman bundan keyin abror muxtor ali emas cho'loq abror bo'lib yashashga roziman kesadi isbotlab bera olsa isbotlab berolmasa u ham qo'lini qo'yishi kerakda arslon e, polvonov nomini e, e, ertaga oybarchin alanimayeva deb qo'yib oladi shundaq o'zgartirib oladi bularga farqi yo'qki bular, bular tuhmatni qilaver hech yo'q loy qoladiku degan tendensiyadagi odamlar fozilxo'jani qamatib nima qilaman bu bir ikkinchidan yaxshi gap ochilib qoldi menimcha shu bilan tugatsak ham bo'ladi lekin fozilxo'ja ikki yil miqdorida ikki yil miqdorida imomlarimizni boshiga ustiga militsiyani formasini kiydirib tepasiga laganni rasmini qo'yib e, uzuru uzru pe beshta nuqta rast deb haqorat qilib so'kib og'ziga kelgan haqoratni qilib montajni qilib yo'q degan gapini ha dedirib ha deganini orqasiga e, kalaka qilib to'xtatgani yo'q bu bola vale. ikki marta telefonda gaplashganman ikki marta undoq qilib tasin bundoq qiib tashdianman degan manga man bo'pti kel dedim kel o'tiraylik gaplashaylik yuzma yuz esingizda bo'lsa siz bilan birinchi suhbatimiz bo'lgan kuni o'sha kuni e, fozilxo'ja bizni ofisga kelishi kerak edi biz uni kutib turgan edik u kelmadi siz bilan suhbat qildik birinchi suhbatimizda hmm. kelgani yo'q tuhmatni qilyapti montajni qilyapti shantajni qilyapti u blogeremish biz javob bermasmish berishimiz be, be, emas emish yo'q unaqa dunyo yo'q unaqa dunyo yo'q inson qilgan ishiga javob berishi kerak ha man qamalish tarafdori emasman uni u javob berish kerak lekin u qamalib sizga aytay ollohni rahmati bo'ldi u qutulib qoldi u u qutulib qoldi qamalib uni asrab qolishdi u aytgan gaplariga javob bera olmas edi tuhmatlarni qildi bu mana bu oybarchinga gapirmayapman umumiy gapiryapman buni man bu hodisalardan siyosiy ma'noda foydalanishyapti endi qiziq gap germaniyaga qochib ketgan bitta bobomurod abdulla degan bola bor jurnalist e, o'rtacha jurnalist bu o'sha qirg'izistonda mana aytgan sorus tashkilotini jorj sorusni maktabida o'qib o'zbekistonga kelib qamalib chiqqandan keyin o'zbekiston hukumati unga uch xonalik kvartira подарка qildi подарка qilsa prezidentimga rahmat mana manga ajoyib uylarni sovg'a qildilar prezidentimga rahmat qilib padhalimlikni uchiga chiqardi bechora onasini ham suratga oldi bechora singlisiga ham suratga olib rahmat deb qo'y qizini ham ko'rsatib qilyapti endi germaniyaga ketib olib o'zbekiston yomon birinchi bo'lib manga aytyapti fozilxo'jani abror qamatdi deyapti o'sha e, jorj sorsni tashkilotida o'qitilgan uslubda e, shuni o'rgatiladiki man boshida aytdim yolg'onni to'xtatma deydi tuhmatni to'xtatma muhimi gapir deydi muhimi gapir yevropada bir gazetada menga bittasi tashayapti maqola qarang xitoyliklar sekin yurar poyezdlarni hammasini iste'moldan chiqarib tashladi natijada yangi yilni yo'llarda kutib olishlik rohatidan mahrum bo'ldi deyapti xitoydagi tez yurar poyezdlar eng sekini uch yuz yuradi hozir uch yuz ellik to'rt yuz ellikka ham chiqarishyapti asli xitoyni yutug'i bu lekin shuni jurnalistik taktikani qarang yomonlik deb taqdim qilyapti nima emish sekin yurar poyezdda uyga yetolmasdida yangi yilni yo'lda kutardi shu rohatimiz o'sha uslubni qo'llayapti nima De deymish fozilxo'jani abror muxtor ali qamatdi ha sichqonni ham dumini men kesganman assalomu alaykum ch iltimos savolimni ustozimizga bering televideniyadagi faxsh filmlarga jiddiy raddiyani kim beradi oldindan rahmat deb so'roqlar qo'yibdilar biz e, faqat u televideniya emas butun boshli faxshga raddiya berganmiz berib kelyapmiz Ee, endi biz shunaqa e, bir davrda jamiyatda yashayapmiz şey xususiy sektor qo'llab e, quvvatlanayotgan payt xususiy sektor qo'llab quvvatlanayotgan paytda ularga qarshi bir narsa deyish imkonsiz bo'lib qoladi ya, ya'ni biz gapirmizda ular qabul qilishligi so'roq ostiga tushib qoladi faqshga har doim qarshimiz alloh taolo faqshni e, qoralagan fahshga qarshi turishlikni aytgan bunga nima bilan erishamiz desa atrof chekkamizni himoya qilish bilan erishamiz va jamiyatimizni o'zida ham siyosiy ma'noda yaxshi reaksiyalar bo'lyapti sevimli tvni nima qilib tashlashdi titi pitini chiqarib yuborishdi bu yaxshi bu ya'ni man bitta narsani aytib ketay shu yerda o'zbekiston haqida gap ketyaptida o'zbekistonda yashayapman qirg'iziston tojikiston qozog'iston hammasi turkmaniston e, turkiya saudiya misr butun dunyoni misol qilib oling hamma joyda tosh tarozi bor bittasi turkiyadan yurib video qilyapti mana turkiyada taqiq yo'q mana turkiyada televideniyada o'sha şey, sevimli tvga o'xshagan narsa bo'lsa taqiq yo'q deyapti ular bu xalqni sodda o'rniga qo'ymasin ahmoq o'rniga qo'ymasin qanidi o'sha jonli efirga ulansamidi unga man taklif qilardim bor turkiyada bitta politsiyani oldiga borginda o'sha anavi kim edi u, u? E... kechirasiza da uni laqabi o'zi siyg'oq oti uni nozim safariy siyg'oq kechqurun siyib ekan o'zi aytgan shunaqa o'zi biladi uni uni kesmassiza qo'yarsiza sizme ikki marta ham qatini kesdik biza qiziq chiqsin deb aytyapman bilmaim kesilmaydiyu nozim safariy siyg'oqda u suyib qo'ygan ekan kechqurun suyib qo'yar ekan hodir ham shu aytyapti qanaqa o'zbekiston alu qorovul deyapti o'shanga aytsamda turkiyada yurgan bo'lsang borginda bitta polisni oldiga borib turkchalab ayt bana xo'ja afandini go'starin ellerini o'pmak istiyorim dechi bir og'iz aytchi sanga mundoq qaraganda o'sha yerda siyib qo'yasan yana qamaydi o'n besh yilga ketadi xo'ja afandi desin fathulloh gulanni xo'ja afandim desin feto demasin qamaladi turkiya televideniyasida rutuk degan tashkilot bor radio uz kurumlari tashkiloti rutuk o'sha rutuk har bitta televideniyadagi jumlani nazorat qilib turadi bitta jumla agar kanyak desa o'sha e, shtrafga tushadi ichimlik deyish kerak ichmak deyish kerak yoki u zararli narsa deyish kerak sigaretani agar sigaretni man sigaret chekdim ajoyib maza qildim desa rutuk uni shtraf qiladi bizda yo'qki bizda kinolarda varvirlatib sigaret tutati yotibdi ularda anaqa qo'yadi bijir bijir qo'yadi bizda soqolga bijir bijir qo'yyapti bor hamma joyda taqiq bor taqiq bo'lishi ham kerak ya'ni hammaga o'rmoniy hayotni hayvoniy hayotni qo'yib qo'yibyuormaslik kerak insoniy jamiyatda şey yashayapmiz biz huquqlar bor meni qizim bor sizni singlingiz sizni ayolingiz bor bir joyda o'tiribsiz televideniyada qip e, yalang'och odamlarni ko'rsatishi joiz emas u man televideniya sohasidagi e, mutasaddilarga o'rni kelganda shaxsiy e, taklifim shu nazorat bo'lsa keraku ya'ni mashhur emas shu nazoratni e, nazorat qiladigan tashkilotni xuddi rutukka o'xshagan bir tashkilotni jiddiy ma'noda qo'llab quvvatlash kerak hamma xususiy sektorni ham davlat televideniyasini ham ular nazoratda ushlashi kerak nazorat bizni qadriyatlarimizga qonunchiligimizga an'anamizga zid bo'lgan narsalarni ular filtrdan o'tkazsin ha senzura qilmasin ochiq fikrlilik bo'lsin lekin e, filtrdan o'tqazsin man afsus qilayotgan narsalardan bittasi televideniyada orqadamiz butun dunyoda orqadamiz bir dona ko'rsatuvimiz jonli qaysi futbol sport jonli bo'ldi boshqa birortasi jonli emas boshqa mamlakatda jonli bo'lmagan ko'rsatuv qolmadi hammasini jonli beryapti bizda yo'q jonli hammasi yozib ko'rsatiladi shunday ham o'tib ketyaptiya demak ular ishlamayapti ha sevimli tvga bo'lgan jazo to'g'ri ekan demak qolganlarni ham shuni qilish kerak yana bir qo'shimcha taklifda domlalar ham faqat tok shovga boravermasinda shu madiy kengash juda bo'lsin ular ham to'ppa to'g'ri hamma sohadan bo'lan iniy tomonlama ham fikr aytadi mana bu mumkin mana bu shariatda mumkin emas deb u ham hozir kirsangiz u yerda to'rtta chol o'tirib olgan o'sha ssr soyюzi anaqasi fikrini olib olgan va ular puli borroq odam bo'lsa u palonchini qizi bo'lsa y nah bo'lsa unikiga mumkin o'tkazib yuboradi manga mumkin emas masalan tibbiy sohani ham mutaxassislari o'tirsin chiqib olib aptekada e, dorini oldi buni qildi deganda de, ehtiyot chorasini ko'rish kerak alloh asrasin bir xonadonda bitta dori noto'g'ri yozib olib nima bo'ldi uchta bola o'ldi alloh rahmat qilsin yurak e, pristup berdi o'zi qorin e, og'rig'iga og'rig'igami olingan dori bo'lgan adashgan bitta harfga e, bu televideniye xavfli qurol ya'ni xatoga ishlab ketsa yomonga ishlab ketadi hamma joyda taqiq bor demoqchiman bizda ham bo'lishi kerak faqat o'sha e, qadriyatlarimizni himoyasi uchun bo'lishi kerak to'g'ri rahmat keyingi savol umumiy qilib aytaman kriptovalyuta haqida savol berishibdi olib e, qo'yib arzonligida keyin qimmatligida sotish mumkinmi yoki tekin paytda sotib olib keyin sotsa harom emasmi e, shunga javob bering deb savol berishibdi shar'iy jihatdan joiz emas chunki kripvalyutalarni e, markaziy himoya organi yo'q kriptovalyutalarda yangi muammolar paydo bo'lyapti man dastlab bu haqida e, suhbat qilganman kriptovalyutalar to'g'risida kriptovalyuta bilan shug'ullanib yurgan odamlar o'zi e, asli bir qadam oldindagi odamlar it texnologiya ichida ular boshqa masalalarda ham yani biz oldindamiz deb o'ylashadida yo' quloq solish kerak atrofga ham man ularga gapirib berdim kriptovalyuta masalasini e, siz zo'r bilarsiz ho'p lekin men ham kam bilmayman kriptovalyuta nimadan iborat koddan iborat telefoningizda yacheykasi bor kodlari bor bitta kodni sotib olgansiz qanchaham algoritmdan iborat sotib olgansiz yuzta bitcoin bor sizda qimmat bo'lsa sotaman deb o'tirasiz o'tirasiz bir millionga sotib olgansiz bir million dollar kutib turibsiz ikki million bo'ldi uch million bo'ldi besh million bo'ldi o'zi odatda besh milliongacha kutmaydi odam ikki million bo'lsa sraz sotadi u ertagu bir dollar edi o'shanda olib qo'ysam bo'lar bo'larkan yuzta hozir ellik ming dollardan yuztasi qancha bo'ladi besh million dollarmi xillas ala qancha million bo'ladibo'ibesh million bo'ladi yuztasi besh millionda o'ntasi besh yuz ming yuztasi besh million dollar bo'ladi hech kim buni kutmaydi odatda kutmaydi сразу ko'tarilsa tezda sotadi endi nima bo'ldi bitta o'rtog'im aytyapti ko'rib turibman deydi bir million ikki million uch million sotaman deb bitta otsa telefonida yacheykada yo'q kod kod yo'q nimaga hakerlar kirib o'g'irlab qo'ygan sizni pulingizni o'g'irlashsa o'sha şey pulni markazi bor bank orqali aylanadi mulkingizni ushlaydigan joyi bor himoya organi bor bitcoinni himoya organi yo'q yo'q amerikaga qo'yib qo'ysangiz ham o'g'irlab ketyapti telefoningizga kira olmayman man, man hozir bilmaysiz dark degan narsa bor eshitganmisiz internetda man unaqa tushunmayman internetda siz eshitganisiz internet uh, sloylardan iborat mana birinchi qatoridan hamma foydalanadi hammamiz telegram internet uh, facebook hammanarsa bilan shug'ullanamiz bu birinchi qator hammaniki uni pastida yana bitta qator bor uni dark e, sistema deydi unda hakerlar o'tiradi uni undan keyingisi undan keyingisi o oxiridagi qavatlari bor unda maxsus odamlar o'tiradi internetni tashkil qilgan odamlar o'tiradi ha hozir bizni ko'rib eshitib nima qilayotganimizni hamma kuzatish imkoniyati bor odamlar aytadiku e, bill geyts hammaga virusga emlash orqali chip o'rnatarkan deb <laughs> chip o'rnatib bo'lingan qo'lingizda chip yuribdi sizni xohlagan paytda xohlagan fikr dunyoqarashingizni o'rgana oladi trampni saylovida nima ish bo'lganini bilasizmi tramp saylovida facebook qo'lga tushdi facebook youtubeni ishlash algoritmi siz xohlagan narsani sizga taqdim qiladi siz xohlagan narsani man bitta misolni aytdim ikkta o'rtog'im bilan gaplashib turadim aytdimki marokashda dedim marokashda badr hari degan bir ani mayda urushadigan bola bor badr hari shu haqida nimadir gap bo'ldi badir hari deb gapirdim keyin telefonimni olib bitta yutub ochsam birinchisida badir hari manga taklif qilyapti taklif qilyapti eshityapti meni bu algoritm bu youtube buni algoritm bilan izohlaydi man aralashmayman insoniy aralash yo'q siz xohlagan narsani algoritm taqdim qiladi mana siz blogersiz siz google ga kiringda sizga kamera taqdim qiladi mikrofon taqdim qiladi saylovlarda nechtayam odamni bitta xonaga yig'ib ellik million ellik million profilni o'sha e, odamlarga berib ular xohlagan e, narsalarni o'rganib chiqib trampga qarshi ovoz beradigan odamlarni ovozini kuchaytirishdi qo'lga tushdi keyin ikki ming nechinchi yil o'n oltinchi yildami qachon bo'ldi tramp ikki ming o'n oltinchi yilni ko'ringda ko'zlari ko'kargan rasmini chiqarishdi facebookni egasini sukerbergni nimaga qo'lga tushdi keyin anaqaga taklif qildi trampni silikon vodiysiga taklif qilib uzr so'radi haqiqatda shu ishni qildik uzr dedi internetni shu dark sistemalari bor ichkarida u siz bilan biz bitcoinni olib bir joyga yashirib qo'ysak ular ko'rib turadi hammasini demak bitcoin joiz emas hozir lekin bu mutlaqmi man ulamolarni gapini aytyapman bu mutlaq emas ertaga butun dunyo kriptovalyutalarga murojaat qilishlikka o'tsa man ba'zi sabablarni ham keltirdim amazon ali katta katta bozor sistemalar kriptovalyutani qabul qilsa davlatlar bunga yo'l bersa har bitta mamlakatni o'zini kriptovalyutasi bo'lishi kerak bo'ladi olib qo'ygan odamlar saplagan pulini o'zini ishlatsin foydasini olib qo'ysin chekkaroqqa ishlatmasin o'ziga harom hozir shar'an joiz emas qachonki joiz bo'lsa unda ishlatadi bo'lmasa uni berib yuborsin tarqatib uborsin kim bitcoin bilan shug'ullanayotgan bo'lsa shar'iy hujjatni aytyapman to'xtatsin aralashmasin bizni qonunlarda bor kriptovalyutalar bilan oldi berdi qilish masalasini o'rganish to'g'risida qonunlar bor lex uzga kirsa bor lekin u hali bizga ijozat berdi bank uni himoya qildi davlat uni himoya qildi degani emas kriptovalyutangizni yo'qotib qo'yib yo'qotib qo'yib prokuraturaga murojaat qilsangiz yo'q sizni himoya qilmaydi demak kriptovalyutadan toib foydalanadigan pul harom harom joiz emas endi hozir qozog'iston bilan qirg'izistonda eng katta mayn anaqalari bor buni fermalari bor qozoqda ham bor qirg'izistonda ham bor o'sha qozog'istonda inqilobga bosh ko'tarish bo'lganda kriptovalyuta o'n ming dollarga tushib ketdi menimcha ellik mingdan balandroq edi qirq ikki ming bo'lib qoldi o'ttiz beshga ham tushdi demak bu bu xavfli harakat buni endi man orqasida katta bir iсторияsi bor hozir ochmayin lekin roshald oilasiga aloqador deb bilaman man buni gapirgan paytimda odamlar bu haqida nima haqida gapiryapti de deyishgan edi bir ming to'qqiz yilda the economist degan gazeta birinchi sahifasiga ge, kelajakning puli deb rasm bosgan bitkoin bitkoinni shkalasini qo'ygan bir ming to'qqiz e, yuz bizda internet yo'q u paytda internet puli bu hozir yangi olam tuzishyapti yangi olam achkini taqasiz qo'lqopni kiyasiz bo'ldi olamga kirasiz u yerdan uy sotib olasiz do'kon soti olasiz amazonda sotayotgan narsalarni ushlab ko'ra olasiz amerikada turgan narsalarni <laughs> e, vir virtual hayot vir virtual dunyo paydo qilishyapti şey globalizm bu yangi sistema bular e, bu narsalar dunyo qilinsa e, nima bo'ladi desa hozir dunyoda go'yo o'sha tushunchadagi odamlar jannatni ham qura quroaymiz deyaptida virtual olamga ko'zingizni taqasiz kirib borasiz bu uh, shakkoklik ancha katta ish bu agar bu real hayotga o'tsa unda uh, shar'iy ma'noda fatvolar o'zgaradi chunki qoida bor zamon va makon o'zgarishi bilan fatvolar o'zgaradi bo'lishi mumkin masalan o'yinga ruxsat bo'lishi mumkin uning uchun butun dunyo kamida bunga murojaat qilish kerak undan yashashdan boshqa variant qolmasa demak to'g'rimi shunaqa <laughs> ho'p akmal nazarovdan savol kelgan ekan assalomu alaykum hammaga choki v boshlovchilari va ijodkorlarga har bir sonni qoldirmay ko'raman hamisha katta rahmat debdilar yaxshi ko'rsatuvd ko'rsatuv fikrlarini bildirganli xullas domlaga savolim bor nega ichkilik yomon deb gapirishadi lekin ichkilik chiqarayotganlarga to'g'ridan to'g'ri chiqarmanglar deb aytmaydilar yo' qo'rqadilarmi ichkilik chiqarayotganlarga chiqarmanglar desa bizni gapimizni bir tiyinga olmaydi ular chunki ularni o'zini sistemasi o'zini dunyoqarashi bor biz shaxslar bilan shug'ullanishlikni tarafdori emasmiz shaxslar har kim o'zini niyatini qiladi biz ichkilik harom ekanligini qur'on va sunnat bo'yicha aytamiz ichkilikka aloqador bo'lgan odamlardan shuni e, atrofida yurgan odamlarni ham shar'iy asosda nojoiz ish qilayotganlarini aytamiz uni qilma buni qil deyishlik bizni xususiyatimizga ham huquqimizga ham kirmaydi hatto payg'ambar unaqa demagan uni qil kıl, buni qilma demagan o'rni kelgan paytida bir odam e, qabristondan o'tyapsilar bir kampir bir yoshi keksaroq ayol qabristonda yig'lab o'tiribdi do qilyapti shunda aytdilarki sabr qil dedilar birinchi desalar musibat sizni boshingizga tushmaganda shuning uchun sabr qil deyish oson dedi u bo'pti deb ketganlar yana qaytadan gapirmaganlar undoq qil bundoq qil bir odamga oting nima deganlarida huzn degan huzn degani xafa degan shuni saatga o'zgartir baxtliga o'zgartir deganlarida oltmish yildan berin xafaman bundan keyin ham xafa bo'lib qo'ya qolay degan nima deganlar ha bo'pti de deganlar keyin shu odam umrini oxirigacha xafa bo'lib o'tib ketgan dunyodan payg'ambar ham bunaqa ish qilmaydi payg'ambarning vazifasi nima ogohlantiradi bashorat beradi lasta alayhim siz ularni ustidan satr qilib yozib turadigan odam emassiz degan tushunarli savollar juda yam ko'p tomoshabinlar savol yo'llaganlardan uzr so'raymiz mana bu savol assalomu alaykum cho'ki v yaxshimisizlar savolim odam ishlatib pulini bermaydiganlar haqida nima deydilar shu haqida ko'proq gapirib bersinlar cho' albatta savolimni o'qiysizlar degan umidimiz bor debdar shu yaxshi ishemas payg'ambar alayhissalotu vassalom teri qurimasdan turib mehnat qilgan odamni haqqini berish kerak deganlar bu haq birovni haqqi qo'l mehnati bilan kun ko'radigan odamni payg'ambar alayhissalom maqtaganlar eng toza taom qaysi taom eng toza taom qo'l mehnati bilan topilgan taom eng toza taom shu eng toza rizq bilan shug'ullanayotgan odamni haqqini bermayotgan odam eng haromxo'r odam agar haqli ravishda işte bo'lsa odatda bunaqa savollarda tortishuvli masalalarda uni gapirib bering buni gapirib bering deyishadida qaynonalar savol bersa kelinni yomonligi haqida gapirib bering deydi kelinlar savol bersa qaynonani zulmi haqida gapirib bering deydi unaqa diniy masalalarda diniy fatvo mavzularda inson o'zini uzun, manfaatini ko'zlamaslik kerak umumiy ma'noda shu qo'l mehnati bilan topgan odamlarni e, rizq topib yurgan odamlarni mehnat pulini bermagan haromxo'r aqliy mehnat bilanchi aqliy mehnat ham shuni xususiyatiga kiradi yengilrog'da lekin aqliy mehnatga to kelguncha ancha mehnati bor uni ham aqliy mehnat bugungi kunda intellektual mulk sifatida qabul qilingan hamma qonunlarda bor shariat ham qabul qiladi uni intellektual mulkni ham himoya qilinishi kerak uni ham haqqini ado qilinishi kerak demak u ham harom oq etamiydi qora etam yeydi albatta albatta demak harom haromlig haromni harom deymiz man savollarni so nihoyasiga yetkazmoqchi edim abror aka lekin sizni yurtdoshingizdan ya'ni vatandoshingizdan змля deydiyu shulardan savol kelgan ekan bu savolni o'qimasam bo'lmas ekan uzr so'rayman sizdan abror muxtor haliga suiqasd bo'lgan ekan shu qanchalik rost shuni gapirib bersinlar debdilar shundan keyin bo'ldi ho'p suiqasd harakatlari urinishlari bor bo'lgan va o'sha suiqasd ya'ni suiqasd harakati bilan qo'lga tushib boshqa e, statiyalar bilan qamalib ketgan odamlar hozirgi kunda meni eng yaqin shogirdimga aylanib qoldi ya'niki masalaning mohiyatini tagiga yetib borgandan keyin xato ish qilganligini bildi manga suiqasd qilgan odamlar ya'ni meni nomimni aytganda tergovda meni ham chaqirishdi keyin mandan so'rashdi işte, siz nima deysiz bular haqida deganda de, man bularni hammasini qo'yib yuborish kerak dedim sudga chaqirishdi sud sudya mandan so'radi de. nima deysiz bular haqida sizga suiqasd qilgan endi u qanchalik bilmaymanu lekin e, sudyalarni uchtasidan ikkitasi jahannamga ketadi bittasi jannatga ketadi o'shanga qarab mulohaza qilish kerak adolat bilan qarash kerak bularga deb ularga ham nasihat qildim mana ularga ham sudyaga ham o'shandan keyin chiqqanimdan keyin ular tashqarida yurganlari ham bor edi o'zini kруg'iga kirib aytarmish Ya, abror akani biz umuman boshqa narsa deb o'ylar o'ylarekanmiz sudda aytayotgan gapini qara degan hozir eng yaqin odamlarimga aylanib qoldi ular nima desak shunga tayyormiz deyapti men o'zimni shaxsiy ishimga ishlatmaymanku ularni alloh taolo to'g'ri yo'lni topganiga muborak qilsin noto'g'ri yurgan odamlar bilan biz e, yuzma yuz turibmiz darding bo'lsa kel yana aytaman boshidagi suhbatimiz suiqasddan qo'rqmaymiz ichimizda kafanimiz bor bu yo'lga chiqqan paytimizda kimdandir qo'rqqanimiz uchun emas ollohdan qo'rqqanimiz uchun chiqqanmiz buni shaxs bu boshida orada bir savol berdingiz nimadan qo'rqasiz deb mas'uliyatimizni ado qilmaslikdan qo'rqamiz alloh taolo bu narsalarni bizga berishligi bizni fazilatimiz emas bizni mas'uliyatimiz olloh yukladi bizga buni demak buni biz yetkazishligimizda allohdan kuch quvvat so'raymiz to'g'ri bo'lsak alhamdulillah noto'g'ri bo'lsak astag'firulloh bir narsaga erishsak allohu akbar deb yo'lda davom etamiz bizni bu yo'ldan to'xtatish uchun ilmiy asosda hujjat keltirishsin to'xtaymiz suiqasd harakatida o e, idlibdagi odamlar ham o'tirib olib maslahatlashgan shunda ularni ichidagi eng olim odam aytganki mumkinemas bu suiqasdinglar u odamni qilayotgan ishi shariatga muvofiq sanlar o'zingni ishingni qiling degan to'rtta bola birlashib man eng qattiq tanqid qilgan bir ahli ilm moturidiylik adashan ashariylik adashgan degan turkiyada bittasi bor shuni oldiga borishgan abror muxtor ali haqida nima deysiz deb u undoq mundoq saroy mullasi quloq muloq yolg'on gaplar endi desa u aytganki hey u qilayotgan ish shariatga muvofiq ish sanlar aralashmang degan borgan to'rtta bola nima degan buni ham kallasi aynayib qolibdi degan o'zini domlasi suiqasdlar bu odat sunnat ekanda payg'ambar alayhissalomga suiqasd qilingan hadrati umarga suiqasd qilingan qatl qilingan o'ldirilgan hadrati usmon roziyallohu anhuga suiqasd qilingan qatl qilingan o'ldirilgan hadrati aliga suiqasd qilingan qatl qilingan o'ldirilgan hadrati husaynga qatl qilingan hadrati hasan roziyallohu anhu ajmoillarga suiqasd qilingan qatl qilingan o'ldirilgan ramazon butiyga suiqasd qilindi o'ldirildi qatl qilindi hadrat rohimloga to'qqiz marta suiqasd qildirilgan lekin ajallari bilan o'tdilar safar <laughs> e, bekjon degan e, urgenchdek muhtasham ko'hna shaharga nomus keltirayotgan bir odam bor yevropada yuradigan yevropada e, yurgani uchun uni man urganchiy deb olibdi o'ziga urganchi nomini bulg'ama urganch ko'hna shahar san urdurganhisan dedim o'sha nima deydi abror muxtar ali shayx muhammad sodiq muhammad yusufni qotili deyapti man o'ldirgan emishman hazratni o'sha basketbol zalda o'sha kuni man ham bo'lgan emishman meni boshqa zalda futbol o'ynayotganimga ellikta odam guvoh o'sha kuni yolg'onni qarang jo'rjni maktabini odamlarda ular yolg'onni gapiraver o'sha yerda bo'lgan zalda man hazratni man o'ldirgan emishman hazrat hadrat suuqasidan ketmagan hazrat ajallari bilan dunyodan o'tdilar eng go'zal suratda eng go'zal yoshda ketdilar hadrat payg'ambar alayhissalomni yoshlarida ketdilar man tugatmoqchiman lekin shaxsiy telegramga savol kelgan amerika qo'shma shtatlaridan bittada o'qiyman bo'ldi mana shuyera bo'ldi savol shay muhammad mansurni faoliyatlari o'zbekistonda qoladilarmi yoki yana misr yurtiga qaytib ketadilarmi amerikadan kelgan savol qazo namozi badaliga fiddiya yoki qanday to'lov joriy qilingan hadicha kubro oliy mahad qabul qilayotgan ekansizlar ko'paytirish harakati bormi adashmasam o'ttizdan o'ttiztadan odam qabul qilinayotgan ekan mana shu savollarni berganlar ho'p shayx muhammad mansur hafizaulloh o'zbekistonda qolish ehtimoli bor meni taxminim bo'yicha o'zlarini qarorlari yana o'zlari biladi ikkinchisi qazo namozlari uchun qachon fidya beriladi o'sha qazo namozlarini ado qilmay o'tib ketgan odam yoki endi shunday kasalga duchor bo'ldiki tuzalmayapti tuzalishidan umid yo'q ular fidya beradi ro'zaga ham fidya beradi qazoga ham fidya beradi tuzalib ketsa qaytadan tutib beradi o'qiydi tuzalmasa fidya bilan namozini qarzini to'laydi hadicha kubroda qabulni ko'paytirish rejalari bor inshaalloh ta'lim sistemasida e, ko'p yangiliklar bor musofirda ekansizlar duo qilinglar inshaalloh yaxshiliklarda xizmat qilaylik yo yaxshilikka ishtirok etaylik yoki yaxshilikni haqqida yordamchi bo'laylik yoki yaxshilik qilayotganlarga duo qilaylik hargiz yaxshilik qilayotganlarga qarshi muxolif bo'lmaylik alloh taolo o'zi nusrat bersin hozir bizlarni ayblab qo'yishmasligi uchun ayting vaqtingiz kamligini hamma savol bera berolmaganligimga xafa bo'lib qolishadi savol kelgan boya ketaman deganingizdan keyin ham o'n beshta chindima yana borda hali o'shanga nima qilay ho'p uh, yana bir suhbat uyushtiramiz inshaalloh robbil alimin evet. biz xohlamadik o'zimiz uh, istamagan holda man to'g'risi suhbatdan uh, maza qildim uh, sizlarga qanaqa yoqdi yoqmadi bilmayman inshaalloh yana davom ettiramiz har uh, doim beradigan xdo xohlasa sizga ham beraman boshqalardan farq qildi demaslik uchun bugun siz kutgan savol berildimi berilmadimi qaysi e, savolni berarkinlar degan tayyorgarligim yo'q edi yo'q edi man kutgan savollar berildi asosan o'sha şey, e, fozilxo'jani e, san qamatding degan davo doim buni aytyapman qo'limni o'rtaga qo'yib qo'yganman mana lekin hali qo'lini emas o'zini yuzini ko'rsatganini ko'rganim yo'q bu tuhmatchilarni endi bugun bir ajoyib ajoyib demayinda de, manga tuhmat qilayotgan odamlar aslida tagida fozil xo'janing eng katta dushmani o'zining ukasi bo'lib chiqqanini ko'rsatishyapti o'sha advokatga xat yozgan ovozlik xabar e, jo'natgan apellyatsiya bermaymiz deb hmm. uni sizge... hopi qutqarishlikka harakat qilmagan ya'ni ha, sizga ma'qul kelmagan savol bo'ldimi menga ma'qul kelmagan yo'q eng so ma'qul savolchi eng ma'qul savol qanday holda o'tishni xohlardingiz s savol ma'qul keldi ho'p bugungi kundagi faoliyati bor bo'lgan e, ijtimoiy tarmoqdagi kanallardagi kanallardan cho'tki tvni yaxshi va yomon taraflari cho'tki tv e, erkin suhbat qiladigan maydon e, senzuradan yiroq e, va o'rtada tabaqalinish yo'q bir xil e, pardalar olib tashlalgan o'rtada har qanday distansiya yo'q bu tomonlari yoqadi menga e, yana yoqmagan tomonlari ya'ni e, salbiy ma'noda emas e, ba'zi masalalarda e, yetarli informatsiyangiz yo'q bu endi hammamizda ham bor agar o'sha şey, e, tayyorgarlik ko'rish mobaynida informatsiyalar chuqurroq e, tahlil qilinsa yanada boyiydi bu sizga nisbatan sizni e, kanalingizga nisbatan tanqid ma'nosida xolos obro'sini tushirish ma'nosidaemas zotan obro'sini tushira olmaymiz chotki tv hozir chotki tv <laughs> rahmat kattakon sizni bizni suhbatimizni deb kuzatib ko'rayotganlarga niyatlar fikrlar duolariz musofirdigilarga alloh taolo barchalarimizni haqda birlashtirsin haqqa xizmat qildirsin e, haqqa zarar beradiganlar jamoasidan o'zi asrasin bu millatni ajdodini bilamizda tarixini o'qiganmiz real ajdod butun dunyoga kimligini ko'rsata bilgan ajdod o'shalar qazib e, ketgan daryo qaytadan oqa oladi shuni harakatida yurgan ideologlarmiz biz yani ideologiyamiz bor boshqalarda yo'q masalan koreyani kinolari chiqyapti jumong degan boshqa har xil e? tarixni o'rganing yo'q odamlar ular to'qima obrazlar bizdagilar real shaxslar axir ana yani shu real e, hayotni qaytadan yashashlikda birlashishlikni umididamanman man butun dunyodagi musulmonlarni turkiy zabon o'zbek zabon musulmonlarni e'tiqodiy ma'noda ideologik ma'noda fidokorlik ma'nosida bir safda bo'lishligi tarafdoriman shaxsiy manfaatlar ixtiloflar janjallarni chekkaga surib tarixning shavkatini shonini qaytarishligimizda birlashishlik tarafdoriman musofirdagilarga ham mazlum bo'lib turganlarga ham ishi yurib turganlarga ham kasb hunar qilayotganlarga ham shu tilagim alloh taolo o'zi erishtirsin ho'p abro' aka hozir <laughs> bizani hamma kuzatib turibdi lavzi halol insonsiz va'da va'da keyingi safar <laughs> suhbat shu suhbatimizni ro'zani o'ttiz kunidan bir kuniga vaqt ajrata olasizmi bir kun oldin telefonlashamiz demak umid bog'lab qolamiz xudo xohlasa ro'zani o'ttiz kunni ichidan bitta kundan vaqtini kelishib qolgan savollarni сахранить qilib qo'yaman va albatta o'qib yeshittiraman bashkent restoranida suhbat olib bordik chotk tv kanali ismi abduvasid keyingi safar yana zo'r mehmon bilan ko'rishishga niyat qilib qolamiz sog' salomat bo'ling assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh